Ular loyihasini asoschisi undan tashqari o'xshamayapti ancha. Mana o'g'lim jurnalistdir keladi. Nega jurnalist deysiz desam, endi qanaqa qilib dizayner deyman, nima u? Tepadan kelib men zo'rman emas. Oke, men qurtdoyman, yorib tashlayman, shunday hammasidan zo'r bo'laman, ishonchim o'zimga baland. Open budgetni xeytroq qilib yurardim. Soz mash gapsiz uchun cancel bo'lishingiz mumkin, bilasizmi? Qadriyatlarimni qaytadan yig'ibman hozir. Deb yig'lab yotadi. Mana ayvosh bilan bo'lgan voqea, to'g'rimi? Kesib tashlashimiz mumkin okalarimda. Yo'g'i, yomon gapirmang. Mayli, mana kunduzini o'zi ham hozirgi anu savrmenni yoshlardan deydi anu aqllilik qilish emas, bu narsa ulg'ayish deb o'ylayman. Sizni oylik maoshingiz har doim ham qanchalik ko'p ishlashingizga bog'liq emas. Siz kallasiga bitta urib ishlatish kerak. Mana vatanparvarlik haqida gapiradigan bo'lsak, telekanalda ishlaganingiz darrov sizni ham qarashlaringiz o'zgartiribdi. Yo, boshqacha kulib qo'yadi Lazza aka. Boshqacha kulib qo'yadi. Mana qaranglar qanchalik zo'r. Mana yo'llarni qaranglar. Tomoshabinlar, o'ylashingiz mumkin hozirlar, Hamid kunduzi kechirasam o'tiribdimi deb. Yo'q, biz buni hammasini AI ga bergandik va 1 soat davomida ko'rgan podkastingiz sun'iy intellekt tomonidan qilingan. Men ham And ham suni. Kameraga ham yoqoveringlar aka. Biz anaqa tog'dan bog'dan gaplashaveramiz-da. Shu qoidasi shunaqa. Shunday. Albatta. Uxdi, ovozimda ko'y niski eshitdim sizlarga ham. Sizlarga ham ovozim niski eshitilyapti. Anaqa. Sizdan u prikol? Yo'q. Sizlar isib ketyapsizlarmi, borim? Kim aytdi? Mandela effekti bo'lganku. Xuddi shunday proyektida. Ha, ma'q qo'yaman. Da, bo'ldi. Oradan kichkinasi. O'zbekning kichigi. Davayt. Siz tayyormisizlar? Ha, bo'ldi. Ko'p odam qolmaganda yaxshi, chunki havo bu yerda ko'p almashmaydi hozir. Shuning uchun. Хорошо. Bora. Yaxshi mashina yo'qoli. Ha, shunaqa lazzaki bizda ish etganingizdek tog'dan bog'dan dedingiz-ku. Shunaqa desa ham bo'ladi, lekin aslida ko'rinmas o'sha sujet liniyasi o'tgan, buni faqat men bilan kunduzi bilamiz. Bo'ldi gap. Podkastdan bir qo'lni kelishib olamiz, to'g'rimi? Yo, biz bir-birimizni telepatlarcha his qilamiz. Ha, to'g'ri, telepuziklarga o'xshab bittani his qilaman shunday. Choydan oling. O'zingizni yengil his qilishingiz uchun. Rahmat. Choy mana. Lazzaki podkastida qatnashgansiz kelgandingiz, boshqa podkastida biz hozir bitta podkast qilamiz, Lolazor degan. Ha, to'g'ri. Kstati, Boyberdiyev aytgancha u bor. Davletov, Otabekirov. Lolazor yaxshi ketyapti. Juda yaxshi mavzular ko'tarilgan. Bundan oldin ham o'zi harakatlar bo'lganda Lolazorga o'xshagan, to'g'ri, proto Lolazor deydimi, nima deydi bilmadim u. Boshqa nom ostida chiqqandi, lekin shu insonlar edi sostavi ham. Primerni. Kichik o'zgarishlar bilan. U anaqa. Yo, kerakmi? Ha, okey, ha. Hayajonlanma. Hayajon. O'zingizni bosing, biz ham podkastda hayajonlanish kerak emas. Bosim his qilmang. Juda bo'lmaganda biz anu Lolazorda nimadan boshlashilmasak, kommentariy o'qib olardik dedik, kommentariy. O'sha kommentariy bilan butun sonni tugatib yuborsa bo'ladi-da. Masalan, siz oldingi sonizda kim mehmon bo'ldi? Oldingi sonimizda Sadi kelgan. Sadi kelgan. Bir hafta bo'ldi shu syomkagami? Ancha bo'ldi. Kiyimimni ham almashtirib olmayapman. Bir haftadan beri shu kiyimimda. Shundan bir 10 ta kommentariy olasiz-da, bo'ldi tugatib yuborsak bo'ladi. Ey, davayt hozir o'qib ko'ramiz. Nimalar yozishgani? MQA haqida. Yo, bu ham yaxshi fikr o'zi. Mayli, kelinglar boshlaymiz. Uni oldin yana bir bor eslatib o'taman. Bu MQA nozik qalb egalari podkasti. Nimaga o'zi nozik qalb egalari podkasti? Endi Telegramda apros bo'lgan, so'rovnoma bo'lganda, o'shanda turli kinoyali, mutoyibali nomlar, nazvaniyalar, nomi, nomlar bo'lgan. Bilishili uchun biz insoniyatni qaysidir mana obunachilarim saqlab qolgan, chunki aprosda nozik qalb egalari kichik farq bilan mashhurligi qattiq degan nomni yutib chiqqan. O'shaning uchun bu podkast mashhurligi qattiq ham bo'lishi mumkin edi. Alo, sizlar mashhurdi bo'lsangiz, keladigan odam qattiq bo'lardi-da. Biz qattiq, biz. Yo'q, sizlar mashhurdi, chunki gapi bo'laveras deyishadi. Podkastda gap bo'linadigan bo'lishi mumkin. Momentlar bo'ladi. Nimaga? To'g'ri, chiroyli bo'lishi kerak, qo'shilaman, gapi ko'p bo'lishi kerak emas. No, bu intervyu emas.
O'shani sani polis haqida gapirib bering deb eshitib o'tiradigan itakoy yig'lab gapirib berasizda, keyin foniga muzikalar qo'yib cho'rnab beradilar. Yoshingizlarni tezislaringizda nimalar bor? Masalan, o'tgan hafta nima O'zbekiston media bozorida nima yuz berdi? Nimadir uramizmi, kimdir yomonlaymizmi? Bu har doim bo'ladi. Bu har doim bo'ladi. Lekin bu biz atidan qilmaymiz bu narsani. O'zi kelib qoladi. Bu kishi bilmas. Nogahon. Iyul 8 da bratta. Nogahon o'zimiz bilmasdan o'tib ketib qolamiz qanaqadir mavzularga. Shunday bo'ladi, bo'ladi, to'g'ri, lekin bu yangiliklar podkast emas, o'zi aslida. Reaksiya podkast emas. Lekin o'zi men ham gapirmoqchi bo'lmayman-da o'sha mavzular haqida so'rab qo'ygan uchun gapirib yuboraman, yomonlab qo'yishim mumkin kimdir. Ya, ya, bemalol. O'zingiz gapirgingiz kelmaydi, u tema ochilib qolsa to'xtamay qolishingiz mumkin. Qo'shilib qolish mumkin. Ha, shunaqa. Nimaga bu misol uchun gapimiz nimachi? O'qing kommentlarni unda. Aytmoqchi bo'lganim, nimaga bu o'zi podkast, nimaga bizda mashhur podkast mashhur bo'lib ketdi? Bu o'zi g'iybat, zamonaviy g'iybat. Lekin mana shu NQA reboot qilayotgan paytimizda, chunki orada 9 oylik tanaffus bo'ldi, o'sha paytda nimaga o'zi NQA kerak hozir? Oldin tushunarli nima kerak bo'lgan. Yoshlar orasida o'sha ma'lumot maydonida bo'shliq bo'lganini to'ldirish kerak bo'lgan sifatli, ozgincha ozuqa beradigan narsa bilan. Keyin ma'lumotlar ko'paydi. Podkastim undan ham ko'payib ketdi. Podkastdan ma'niya bo'lib ketdi-da. Endi orada ego ham bor. Nima, men birinchilardan chiqqanman, nima yo'qib ketmayman degan narsa ham bor. Lekin undan tashqari baribir missiyasi nima hozir NQA degan narsa. Shunaqa missiyada to'xtadikki, hozirgi kimma telefoni? Kimma telefoni? Uzr, uzr, uzr. Вот, aytmoqchi bo'lganim, nima kerak endi hozir? Endi-ku, nima, nimaga aktual? Hozir yoshlar hali ma'lumot oldin bo'shliq bo'lgan, biz to'ldirishimiz kerak bo'lgan-ku. Endi hozir ma'lumot juda ko'p bo'lib ketdi o'zbek tilida. Endi filtr qo'la olishmi? Qilib ulgurishmayapti. O'sha filtr qilishni ham ko'rsataylik va filtrdan o'tadigan narsa beraylik. O'zi kerakmi filtr qilish umuman? Endi filtrni xohlagan odamni ko'radi-da, misol uchun biz hammaga majburlab olib kirmaymiz u. To'g'ri. Ko'rgisi kelgan odam ko'radi, ko'rgisi kelmasa. Yo, men mana shu fikrlarni so'rash uchun. Ha, ha, ha. Endi bu professional anaqa qolib ketganda odat. Ular olib borayotganda anaqa savol sira savol tashlaydi-da. Yaxshi, yaxshi. Tanishtirmadik-ku. Bu Nozik qalb egalari podkasti. Bugungi mehmonimiz Laziz Hamidov. O'zingiz tilingizda aytaman. Ular loyihasining asoschisi, undan tashqari o'xshamayapti, uncha parodiya. Yo'q, yo'q. Va Tasnif Group, dizaynerlik va umuman go'zallik va estetika va simetriya bilan bog'liq bo'lgan, kaligrafiya bilan ham bog'liq bo'lgan hamma zakazlar, hamma mana shu soha bilan shug'ullanadigan bir Tasnif Group, to'g'rimi? Da, xuddi shunaqa. Men o'zi anaqa jurnalistika o'tirganman-da, o'zimda jurnalistika. Qishlog'imga borsam onam so'raydilar-da, kimsan? Dizaynerman, keyin mahallada keyin bilib qolsam mahallada hamma so'raganlarga mani o'g'lim jurnalistdir kanlarda. Nega jurnalist deysiz desam, endi qanaqa qilib dizayner deyman, nima u? Uyalaman. Vau, qarang. Mahallada keyin onamni gaplar yolg'on bo'lmasin deb ular qo'rgansiz keyin. Keyin endi mayli siz jurnalist deyvering, menga Toshkentda dizaynerman deyishim ko'proq yoqyapti deyman. I menimcha dizayner deganda ko'proq ana qani tasavvur qilgan bo'lsalar kerak. Modellarni tushunganlar. Ayollarni dizaynerlar bo'ladi. Endi tushundim. To'g'ri, to'g'ri. Gapga borganlarda misol uchun xotinlarga mani o'g'lim dizayner deya olmaydilar-da. Qanaqadir jenskiy eshitiladi-da. To'g'ri, to'g'ri. Aytgancha dizayner bunaqa definitsiyani borligi esimdan chiqib ketibdi mani. I hammasiga sababchi muhabbat sinovlari. Muhabbat sinovlari. Samandar yaxshi ko'rgan qizi dizayner bo'ladi-yu, orzusi dizayner bo'lish bo'ladi. Men o'shanda yosh bola bo'lib o'ylaganman, demak, boy oilada tug'ilgan qizlar hayotda nima qilishni bilmasa dizayner bo'lar ekan deb o'ylaganman. Ana, ana. Nimadir maktabda biz qizlarni yarmi liboslar chizib, kiyintirib o'tirardi, u qiz ham shunaqa qiladi. Lekin nimagadir u qiz bu jumlaga chiqib narsalarni ko'rsatib ketyapti. Nimaga bunda o'xshadi desam, keyin tushunganman. Soqqa, soqqa. Soz mashg'ab siz uchun cancel bo'lishingiz mumkin, bilasizmi? Sabab
muhabbatni ulari? Yo, feministlar aytadi, nima yer dizaynerlarni qizlar bilan bog'layapsiz deyshadi. A, endi bular reaksiya bildiribdi o'sha holatga menimcha. Yo, endi bu o'sha Nimaydi? Nima demoqchingiz bo'yi boshqa mavzuga o'tdik, xo'p? Ya, aytmoqchiman, o'sha muhabbatni ulari bizdan shunaqa chalg'itgan, gangitgan demoqchiman-da biroz. Bizga sal anaq qo'rgan. Lazaki, nimaga sizni chaqirishni o'zi tarafdori bo'ldim? Birinchidan haddim sig'adi. Yo, u ham endi asosiy sabablardan bittasi, mana o'z ko'p gapirdim bu haqida, o'sha Anglify bilan har xil qiyinchiliklar bo'ldi. Men o'zim biznesmen sifatida topishim kerak bo'ldi. Qaysir ma'noda topdim, de. Hozir endi bemalol baqira olmayman xodimlarning oldin baqira olmasdim. Biznesmen shunaqa bo'ladi, to'g'rimi? Vot. O'shanda sizlik bilan maslahatlashgani bor edim. Sizda bo'lsa, men shu bo'yicha maslahatlar oluvdim. I bu narsa mana shu suhbatimiz sizdan olgan maslahatlarim ham sabab bo'ldi NQA ni yangi qadriyatlari, yangi missiyasini aniqlashga. U ham bo'lsa bizani ko'rayotgan 20 yosh, o'sha 25 yosh bo'ladimi? Yoshli umuman, mayli 30 yosh farqi yo'q. Inson hayotining tajribasini olsin. Ham har xil odam bor O'zbekistonda, hamma har xil qadriyat bilan to'g'ri o'xshashlik bor, lekin har qadriyat bilan yashaydi. O'zini ishongan narsasi bor, tutgan yo'li, xato, kamchiliklari bor. Qanaqadir insight olsin degan ma'noda ham qilindi. I menimcha sizdan mening fikrimcha Las Hamidov insight olishga arziydigan inson. O'shaning uchun ham bugun chaqirganmiz. Nimaga? Bu aqllilik qilish boshqa ma'noda emas. Siz bemor bo'lisha olasiz-da. Qanaqadir bo'lgan shu aytdingiz-ku, sharmandali voqealar juda ko'p dedingiz-ku. Xullas, bizga bunaqa narsalar qiziq. Bizga qiziq, juda qiziq. O'shaning uchun ham mana hozir birinchi savolim u biznes tarafdan baribir. Siz o'zingizni biznesmen sifatida topdingizmi? Imposter sindrom yo'qmi? Menda bor edi-da. Sizda yo'qmi? Deb shuni ham bilmoqchiman. Bu narsa imposter sindrom deyiladi inglizchada. Nima edi shu o'zbekchalab? Yo, ruschasini bilaman. Sindrom samozvanca, deb to'g'rimi? O'sha, o'sha. Nima edi o'zbekchalab? Yo'q, o'zbekchasi yo'q uni. Rasmiy o'zbekcha tarjimasi yo'q. Google Translate tarjima qilib berish mumkin, rasmiy aliga ilmiy anaqasi yo'q. Chalamulla deb bo'lmaydi. Yo, menimcha. Xo'p, bo'pti. aytmoqchi bo'lganim, ha, ya'ni u rolda o'zingizni ko'rmagansiz, o'zingizni likopchingizdek his qilmagan bo'lganmi shunaqa narsa biznesda aynan demoqchi. Menda misol uchun yaqin-yaqingacha bitta qarash bo'lardi, ya'ni men qayerdadir misol uchun men tadbirkorman, men qo'limda 40 ta odam ishlaydi deyish qanaqadir ana odamlar qisin, namuncha o'zingni olmasang. Mani hozir 10 ming olinayotgan gapimni o'zim qaytaryaptilar. Xo'pmi? Tepada aytdilar-da, 40 ta odam ishlayapti menda deb. Shunaqa. Hozir shunaqa tuyulardiki, mani o'zimga shunaqa bosim bo'lardi, masalan, nimaning tadbirkor deydigan qilmasin deb turib, misol uchun ko'pincha aytardim, shu men art direktorman yoki grafik dizaynerman derdim. Но yaqin-yaqindan shunaqa menimcha siz aytgan davrdan o'tdim deb o'ylayman и qaysir ma'noda o'zimni bir tadbirkor sifatida ko'ryapman. Chunki mani qarashlarim, o'ylashlarim faqat shu bilan bog'liq bo'lib qoldi. Siz bilan gaplashganimizda ham har safar o'ylayapmiz, nima qilishimiz kerak, nima qilsak, misol uchun masshtabirovniy qilib yuboramiz, kattalashamiz, nima qilsak, misol uchun o'zimizni ishlarimizni qolgan joylarda filiallarni ochishimiz mumkin. degan qarashlar уже tinch qo'ymayapti. Kattaroq pul topish uchun, kattaroq harakat qilish uchun o'ylashni boshlayapmiz-da. O'shaning uchun ham menimcha men o'sha siz aytganingizdek o'sha davrdan o'tdim deb o'ylayman, i tadbirkor sifatida ko'ryapman i umuman boshqa narsalarga ham harakat qilib ko'rishga harakat qilyapmiz. Harakat qilib ko'rishga harakat qilyapmiz. Mana o'z-o'zini hayotimiz o'z-o'zidan qo'l o'zadi. Da. I aytayotganim bu mana yana kengayish, kattaroq ko'proq daromad bor-ku, bu pul ko'proq kerakligidanmi yo bu o'yinda, mana video o'yindagi kirib ketdingizda, o'sha orqaga yo'l yo'q. Darishi keyingi levelga chiqish keladi odamni. Shunaqa narsami yoki bu? Menimcha o'sha keyingi levelga chiqishda men ko'p juda ham ko'p gapiraman. Anaqada bizda ularda Zafar Qoshiyev anaqa bo'lganida, mehmon bo'lganida men so'ragandim Zafar. Bizga ham nasib qilsin. Zafar akadan so'ragandim-da. Qachon endi? Qachon chiqib ketasiz? Korzinka umuman aloqangiz bo'lmaydi, umuman korzinka haqida ham yozmaysiz. Gavayi orollari operatsiyasi. Shunaqa bo'ladi deganda, hamma narsani joyiga qo'yganda chiqib ketaman deganda, Zafar aka yaqin pensiyaga chiqasiz.
deyilganda o'shanda men o'ylagandim bu narsadan siz oson chiqib keta olmaysizmi deb o'yladim. Yaqinda bir juda siqilib qoldim-da, ana o'rta yosh krizisi boshlanyapti deb o'ylayman. U o'tirib, misol uchun ko'p narsa meni qo'limdan chiqib ketgani haqida ko'p o'ylashni boshladim-da. Masalan, menda hozir eng katta problema meni pulim bor, lekin tilni zo'r bilmayman. Misol uchun chet elga chiqib aylana olaman, misol uchun. Anglifa yo'q. Mayli. Misol uchun chet elga chiqib yashashim mumkin qayerdadir, Shvetsariyadami, biror joydada, lekin men o'sha til bo'yicha barriyerlarim bor-da. Menda afsonish boshlandi. Nimaga men talabalik davrimda shug'ullanmadim shu narsa bilan? Endi o'rgana olaymanmi, yo'qmi? Endi o'rgana olmayman. Men yo'qotib bo'ldim hammasini. Ishi tamom hammasi degan qarashlar meni o'sha yeyishni boshladi-da. Chuqur depressiyaga olib kelib qo'ydi. O'rta yoshda bu narsa juda qattiq bo'ladi. O'rta yosh depressiyasi mavzu tanlamasa ekan, kichkina inglizni bilmaysan ham kirib ketishi mumkin ekan. Qarang, shunaqa. Menda 23 yoshimda o'rta yosh depressiyasini teaseri bo'lgan, anonsi bo'lgan. Men tushunaman bu narsani. Ya'ni 23 yoshga kirdim, уже men tengilmamni qo'yotdim, yo'qotdim hamma narsani. Bo'ldi, hayotim to'xtadi deganman. Endi 35 ga kirganimda bu qanaqa bo'ladi? Masalan, 35 ga kirganda siz misol uchun shaxsiy hayotingizdan ham qoniqmasligingiz mumkin. 35 ga kirgan odam sifatida gapirasizmi hozir? Ha. 35 ga kirganda shaxsiy hayotingizdan ham qoniqmasligingiz mumkin. Siz o'ylashingiz mumkin, misol uchun, men o'zim 20 yoshligimda 18 yoshligimda orzu qilgan inson bilan yashamadim, turmush qurmadim deb o'ylash boshlaysiz. Mana shu narsa sizni ezadi va siz tushunasiz, 35 yoshingizda o'sha kech qolganingiz bu narsani qaytadan boshlay olmasligingizni. Shu narsa haqida gapingizni bo'laman. Yaqinda o'yladim xuddi shu mavzu haqida. Shu narsa haqida video qilmoqchi ham bo'ldim. Kakras mana gapirdilar. O'zlari olib keldilar, shuning taqdir bu. Qanchalik kutilmagan shu haqida video qilmoqchiligingiz. Yo'q, rostdan. Rostdan. Okay. Yo, bu juda ham yaxshi mavzu. Agarda mana siz ko'p mana shunaqa dasturlaringizda o'rganib chiqib berasiz, informatsiya tarzida, agar chuqurroq turib, masalan, 2-3 ta misollarni olsangiz, shunaqa odamlarni toptirib 35 yoshdan o'tgan va o'rta yosh krizisini boshdan kechirayotgan odamlarni. U zo'r tarixlari bo'lishi mumkin-da. I bu yoshligi yaxshi narsa bo'ladi. O'zi aslida bu yoshlar bob kontent bo'lish kerak, chunki oldindan tayinlanadi. Masalan, siz aytasiz, men 17 yoshimga qaytib qolganimda deysiz-da. I 17 yoshli bola eshitish kerak u gapni. 35 yoshli odam emas. Shunaqa. Shu darajaga boradiki, oxirgi gapim o'rta yosh. Misol uchun, men ba'zida o'ylayman, amaga nima kerak o'zi mana shu narsa, hammasini yopib turib, yo'qotib turib, просто либо ketib yuborish qayergadir, yoki bo'lsam biror joyga ishga kirib turib, kattaroq oylikka ishlab yursam-chi. Mas'uliyat kam. Shunaqa narsalarga ham kelasiz-da. Bor, bor. Yoki ya'ni undan ham dahshatlisi, siz biror joyda ishlamasligingizni ham tushunasiz. I biznesingizni davom ettirish ham xohlamaysiz-da. Ana o'shandagi, xo'p, qanaqa yashayman bu yog'iga degan savollar qiynaveradi. I qancha o'ylagani sari shuncha chuqurlashib boraveradi bu narsa, yeb boraveradi o'zingizni. Mani sinfdoshim Abdulla aytgandi, o'rta farzandli bo'lgin. Hamma muammolarning hal bo'ladi deyishadi. Nima desam ekan? Mayli. Bo'lmaydimi hal? Ma'lumki, muammoyingiz hal bo'lmaydi. Keyingi mavzuga o'tsak bo'ladi. Keyingi mavzu mana shu o'zi o'rta yosh krizisi haqida gapiradigan bo'lsak, mana yoshlar oldindan bilishi kerak do'su. Biz aynan hozir shunaqa davrdamiz-da, aynan o'sha ijtimoiy tarmoqlar globalizatsiya hisobiga biz juda ham ko'p odamlarning hayotini bilib, qanchalik to'g'ri ko'rsatyapti, qanchalik bo'rtirilgan, u haqida emas hozir. Eng muhimi biz ularning hayotini ko'ryapmiz-da, solishtiryapmiz. Va bu o'rta yosh krizisini yanada o'tkirlashtiradimi? Yo, qarang, siz o'zingiz tanangizda ham his qilyapsiz-ku buni, to'g'rimi? Masalan, 10 yil oldingi tijrazami maqsadlari bilan hozirgi tijrazami maqsadlari farq qiladi-ku, to'g'rimi? I siz masalan 10 yil oldin, voy, men tom shahar markazida 5 etajli maktabim bo'ladi, xususiy, tom offline minglab bolalarni o'qitaman deb o'ylagan bo'lishingiz mumkin. Lekin qachonki hozir kelganingizda asli unga unchalik ham erishmaganingizni tushunganingizdan keyin bu sizni siqishni boshlaydi. Ya'ni yo'qotib qo'yilgan vaqt anaqa muammosi boshlanadi. Yaqinda shu narsa haqida, men shu narsa haqida ham o'yladim va menimcha aqlli qilish emas, bu narsa ulg'ayish deb o'ylayman. Chunki meni ham juda ko'p orzularim bor-da, qaysidir paytga kelib, bilin, orzularim ushalmas ekan degan narsani tushunib, keyin mana shu narsa normaga aylangandan keyin, demak, katta ehtimol bilan men katta orzular qo'yganman. Men yosh bolalik qilganman, men fantaziyorlik qilganman. Nima qilish kerak unda? Unda yomon netiyman. Masalan, men sizni ko'p dasturlaringizni ko'raman-da, i sizda hozir qaysidir ma'noda sizni o'zingizga bo'lgan ishonchingiz baland. Siz 23 yoshmisiz hozir?
26 ga to'laman. 26 yoshmisiz? Mayli, men salkam 10 yosh kichkina ekansiz. Masalan, sizda o'zingizga bo'lgan ishonch, ba'zi fikrlaringizni gapirayotganingizda qanchalik shunga aniq ishonch, 100% ishonch komilligi sezilib turadi-da? 10 yildan keyin bunaqa bo'lmaydi, siz tushunasiz. Men mana shu narsani endi tushunishni boshladim. Endi. 10 yildan keyin va o'zingizni yoqasizda televizorni. Ha, voy, bundan bir hafta oldingi podkastda xuddi shu narsa haqida gaplashdik. Xuddi shu narsa haqida Sadiqa bilan gaplashdik. O'sha videoyimiz ham ko'ringlar. Shu narsa mana to'g'ri anaqa aytdingiz, qaysidir g'oya, qaysidir fikr, pozitsiyani o'ziga ishonch bilan, katta ishonch bilan gapiriladi. I bu vaqt o'tishi bilan yo'qoladi, chunki shubha ko'p, savol berish ko'p o'zigada. Endi buni aytishadi, endi kimdirlar endi gaplar yuradi, yuqori intellekt anaqasi, nima simptomi debdi. Mayli, yuqori intellektmi, past gap nima emas, o'ylaydigan odammi-da. Biz odam o'zi o'ylasa, boshqa tarafdan ko'raveradi, absolyutga chiqarib bo'lmaydi. Mana shu to'g'ri, bu noto'g'ri deyish o'zi qiyin. Men hozir mana mana shunaqa do'rga tushib qolganman, o'ylanib qolganman juda ko'p narsalarni. Menda shunaqa qadriyatlarimni qaytadan yig'ayapman hozir. Ishonasizmi, shunchalik qaytadan yig'ayapman hozir qadriyatlarimni. Siz buni qanchalik dahshatli ekanligini tushunish uchun, masalan, mana ozgina kino haqida ham gaplashib ketamiz-ku, baribir kino bor, Zagadochniy istoriya Benjamina Battona degan kino bor, o'sha yerda boyagi bola 80 yosh bo'lib tug'ilib, yosharib o'ladi-da, o'sha yerda. Мне говорят, я скоро умру. 40 yoshga to'lganda 18 yoshli qiz bilan sevishadi-ku. U bola yosharib boraveradi, qiz qarib boraveradi. Это я, Бенджамин. Chunki bola 18 yosh bo'lganda qiz 40 dan o'tgan bo'ladi. Qiz qarab yetadi senga, bolaga qaraydi-da, aytadi-da. Yildan yilga qanchalar go'zal, jozibador, yosh navqironsan deydida. Men o'zimga qaraganimda yildan yilga qanchalik qarib borayotganimni va bizni oramizdagi farq shunchalik uzoqlashib ketayotganini his qilyapman deydida. U shunchalik dahshatli narsaki, o'rta yosh krizisi ham xuddi shu narsada, siz o'sha qizning o'rnida qarib boraverasiz va hech qachon oldindagi bo'lmasligini tushunasiz-da. Nuda. Qadriyatlarni qayta ko'rib chiqish deganingizga bitta gap edi. Ozgina huki bilan bo'lsin, huki bilan. To'p uchta qadriyatlarni qayta ko'rib. Ichim yorildi bir kuni. Ichim qanaqa yorildi? Ichim Chuzoy filmidagi tilka pora bo'ldi ichim. Nima voqea bo'lganini aytmayman, chunki birinchidan tushuntirish uzoq, ikkinchidan bu subyektiv narsa. Bir inson bilan gaplashdim-gaplashdimda, i u insonning gapini eshitib, birinchi u insonni hate qilishni boshladim. Keyin u insonni hate qilganim uchun o'zimni hate qilishni boshladim. Sen zamonaviy emassan, sen konservativsan, sen unaqasan, bunaqasan deb o'zim bilan o'zim urushdim-urushdim-urushdimda tushundimki, men shu 25 yil davomida qadriyatlarimni qayta ko'rib chiqurganman-da. Oxir-oqibat ichimdagi bola mendan xafa bo'lib qoldi. Ichimdagi orzular qilgan bola, qanaqadir xayollar qilgan, bunaqa bo'ladi, bunaqa bo'ladi degan odam xafa bo'lib yig'lavordi-da, tipi aytayotdiki, men nima qilay, bu odam bilan dalishib ketaymi, ketmaymi, misol uchun tipi to'g'ri qilyapmanmi, noto'g'ri qilyapmanmi deb tushunmay qoldi. Xata umuman olib qaraganda unaqa qiyin vaziyat emas edi, u yoqda ichki nizo, ichki o'sha qadriyatlar to'qnashuvi. Nima uchun xalaq berib qolishi boshladi? Nimaga ular qarama qarshi chiqib qoldi? Chunki meni konservatorlik qarashlaringiz bunga xalaq berishni boshladimi? Chunki meni ichimdagi bolacha konservativ dunyoda katta bo'lganda. Yo'q, men o'ylayman, aksincha deb o'ylayman. Siz qarang, siz o'zingizni liberal tutganingiz bilan O'zbekistonda yashaydigan har bir inson jamiyatda hamma liberal konservativda. Ya'ni siz ming o'zingiz liberal bandaqa ingliz tilida gapirib, hey yo deb mana qilganingiz bilan qayerdadir qaysidir joyda oilaviy qadriyatlar o'ta konservativ anaqalar sizga xalaq berishni boshlaydi, urf odatlar, va siz qaysidir ma'noda o'sha urf odatlarni qo'llab quvvatlashni boshlaysiz. Men o'ylayman, sizning ichingizdagi bola aksincha u liberal, a siz o'zingiz konservatorsiz bo'lishi mumkin, lekin bu narsa muhim emas. Bu narsa o'sha ichimdagi bolani qadriyatlari bilan hozirgi hayotga moslashayotgan bolani qadriyatlarida qarama qarshilik tushundim. Va o'sha bolacha bo'lib qaradimda, misol uchun vaziyatga, misol uchun 12 yosh bo'lganimda men 25 yoshimga chiqib shunaqa fikrlashimni ko'rib men yig'lab yuborgan bo'lardim dedim. Вот mana mana shunaqa qadriyatlar to'qnashuvi ham o'tgan safar. Kamroq o'ylang, qiynalib qolasiz. Biz qachondir endi inson o'zini shaxs sifatida o'zini men shu odamman deb taniydigan payt 13, 14 larda boshlanadi-yu, переходной возраст, o'tish davri deydi. Yasi, men
shakllanib boradi. O'sha keyin isyon qilayotgan o'smirga o'tadi baribir. 16-17 yoshli maksimalist, o'sha isyon qiluvchi. O'sha ichimizda qoladi demanimchi. To'g'rimi? Baribir o'shani asorati qoladi. To'qnashuv bu o'rta yosh krizisidagi to'qnashuv yoki ichki dialog o'sha isyonkor o'smir bilan bo'ladimi shunda? Ha, masalan, sizni o'zingizni mana hozir men kunzina ana gapni o'yladim-da, o'ylaganimda, masalan, bularni o'sha ichidagi meni yosh bolalarni orzu havaslari va odamlarga bo'lgan o'lchovlari boshqacha bo'lganda, ya'ni misol uchun u istalgan insonni huquqlari chegarasiz va hamma o'z ko'lankasini o'zi belgilaydi deb hisoblagan. Bular u odam haqida gapirishi va ularga ta'sir o'tkazishni boshlaganlarida ularning ishlari shu ichkaridagi odamga ma'qul kelmagan, o'sha boshqa narsani qilyapti, boshqa narsani so'rayapti. O'shaning uchun ham endi o'rta yosh krizisida shunga o'xshash holatlar bo'ladimi deb so'rayotdilar-da. Ya'ni ichingizdagi bola xafa bo'lganidan bu krizis bo'ladimi? Endi aytasiz. Endi to'g'ri, biz qaytadan kashf qilamiz hozir o'rta yosh krizisini. Bu nimaligi allaqachon o'zi aniqlab bo'lingan, hamma aniqlab aniqlangan. Bir bor eslab o'tamiz, lekin o'rta yosh krizisi bizda nima bo'ldi? O'sha haqida gapirsak o'z to'g'riroq bo'ladi. Apreziyeniyani tezroq endi tugatib, menimcha to'g'ri, isyon qilayotgan o'smir bilan baribir ichki dialog bo'ladi, lekin asosan mana lazzik aytgandek o'sha qo'ldan boy berilgan, o'tib ketgan imkoniyatlar yoki vaqt shu bo'yicha-da asosan. Nima qilish kerak? Qanaqa qilib biz halovatga erishamiz shundan keyin? Men o'zim uchun so'rayman hozir. 29.5 manda, 29.5 deb yurmanda. Ko'p aytasiz-ku, masalan, bizlarni mana yoshlar nimadir olsin, ular ana qil. Men o'ylayman, mana eng katta hayotda afsona degan bir narsam, misol uchun talabalik davrimda 18 yoshimda yoki 17-19 yoshimda kimdir menga aniq bir maslahatni bermagan, ya'ni o'tirib turib, do'stim, hozir 4-chi kursni bitirgandan keyin tamom, sen уже всё, yo'qotasan hamma narsani, olsan, maktabingga o'qishingga boryapsan, har kuni ish bilan shug'ullanayotgan deysan. O'zingni chalg'itasan. Chalg'itasan. Ertalab turasan, yuvinasan, popkini olasan, o'qishga borasan. Kechki payt abet bo'ladi, bufetga kirasan, bolalaring bilan gaplashasan, o'rtoqlaring bilan yana qaytib kelasan, bo'ldi, sen ish bajarding-a. Qachon 4-chi kursni bitirganingizda xuddan u ish uni bunday ochib turib jarlikka bunday qo'yib yuborgan, ilinib qolasizmi, mana shunaqa bo'lib qolasiz-da. O'shaning uchun men juda ham afsusdaman, kimdir menga o'tkazib turib, qara. Birinchi navbatda til o'rganda, yaxshi til o'rgan, o'zingga yoqqan tilni o'rgan. Ikkinchi navbatda aniq nima xohlashing, mutaxassis sifatida nima xohlashingni aniqlashtirib ol. Bitta mutaxassislikni olganda shuni fundamental o'rganib borgin yillar davomida. 5 yil, 8 yil. Keyin sen o'qishni bitirganingda, 2 yil o'tgandan keyin sen yaxshi mutaxassis bo'lib yetishib chiqasan va juda ham qadrlanasan. Sen uchun, seni mutaxassisliging uchun kompaniyalar pul to'lashni boshlaydi va bu hozir senga balandparvoz gaplar bo'lib tuyulishi mumkin. Lekin bu juda ham og'riqli va aniq narsa. Men shu narsani bosib o'tganman deydigan odam bo'lmaganda, men misol uchun 26 yoshimda men jurnalistikani tashlab turib, dizaynga kirib kelganman-da, 26 yoshimda. 26 yosh, men universitetda 16 yoshda talaba edim o'zi. Misol uchun, men vaqtli kirganmiz. Ha. 10 yilni men shunchaki anu hech narsa qilmaganman 10 yil. Hech narsa qilmaganman. Men tilam o'rganmaganman, yurganman ko'chada gap qilib. Hozir mana shuni hamma afsuslanishlari o'rta yoshga kelganimda olib kelyapti o'zimga. O'shaning uchun lekin vrodi bi natija o'zi aslida yomon emas. To'g'risida natija yomon emas. Lekin tipa bundan zo'r bo'lishi mumkin edi degan narsa. Masalan, men hozir erishgan narsamga 30 yoshimda erishim mumkin edi degan qarash bor. Baribir. Ha. Wow. Endi buni to'ymagan o'zbekcha adaptatsiyasi o'rta yosh inqirozini kelaman o'zbekcha nomini beramiz. Ha, sen futbolchi bo'la olmasligini tushunib yetding. Bo'lsin. Oxir-oqibat. Oxiratan oldi, bo'ldi endi. Masalan uchun menda ham mana narsa bordi, tipa aktyor bo'lish orzuim bor yo bu yoqda. Yetarlicha harakat qilaman, nu o'zbek kinosi hali tayyor emas bu narsaga, o'ynagim kelmaydi. Nu lekin yoshman-ku. Hali vaqt bor deyman-da. Ha. Ertaga mana shu 35-34 lik chiqqanimda o'sha siz aytgandek oxir-oqibat tushunib yetaman, aktyor bo'la olmasligimni. Menda ham o'shanda boshlanib qolishi mumkin. Ryan Gosling. O'shaning uchun til o'rganinglar va o'zingizlarni ustingizda ishlanglar. Shunday, hozir bizani hamkorimiz shuni anaqa uzatib yuboringlar. Hammasini 5-6 ta beringlar, o'z qorni sari ochib turibdi. Sabr haqida endi bilasiz, ko'pchilik eshitgan. Ha, men ko'rdim.
Savar hozir mana shunaqa yaxshi kontent, jamiyatga bir foydasi tegadigan deydimi, o'shunaqa narsalarni qo'llab-quvvatlash yo'lini tutgan, mana siz aytgandek, brend to'g'ri quriladi-yu, o'shanga haqiqatdan e'tibor beradigan brend. Va yana bir narsa e'tibor beraman, ko'pchilik endi bu go'sht mahsulotlarida snacklar proteinga boy. Buni ko'pchilik ba'zi gazak sifatida, alkogol ichimliklari gazak sifatida qabul qiladi bizda. Lekin aslida bu unaqa uchun emas. O'zi AQShda bu mashhur bo'lgan ko'mmalashgan. Bu o'tda hayot tarzi tez bo'ladi. Ano ishga ketish kerak tez. Yoki hozir ishdan o'qishdan chiqib tez ishga abet qilishga vaqt yo'q. O'shaqa paytda tez bu yeb olinadi. Tamaddi qolish uchun. Tamaddi. To'g'risi meni o'zimda shunga talab bo'lardi. Endi men endi to'g'ri yoshim ham ja yosh emas. Metabolizm sal uje assalomu alaykum deyotdi-da, metabolizm ham. I uglevodli narsa yoki uglevodga boy snack yesam qorinni aldiydi, to'ydirgandek xuddiki, lekin aslida qorin to'ymagan bo'ladi baribir. Men buni ochoraylu. Qo'lim tellayotibdi-da. Buni ochadigan joyi yo'q ekan bu. Bor, men qo'lim tellagan narsa qilmadim. Rahmat. Ish shunaqa paytda shunaqa snack bo'lsa edi. Go'shtli edi. Protein yi, menga quvvat bo'lsin rostdan. Shirinli emas, ximikat emas. Shirinli emas, ano qanaqadir kartofilni yoki nonli emas-da. Qovurilgan bir narsa emas-da. Endi qovurilgan mayli, tushunaman. Protein bo'lsin. Bu yerda proteinni ko'p. Masalan, Mas, nimadir snack qidirsam aniqi bo'ladi-da. Tam, men bu shirinli zarar, men bu qovurilgan, men bu unaqa, men bu ximikat deb o'tiraman-da. Men shunaqa ko'ngli nozik odamman. Olinglar, bemalol. Nozik qalb egasiman. Shunaqa. Olay. Shu joyda bozori yaxshi anaqa qildi deya olaman-da. Bozor kerakli narsa edi. Men bu jerky men Amerikada ham ko'rgandim, endi tushunmasdim nimaga. Jerky. Nima degani o'zi jerky? tushunaman. Okay, jerky lekin bilmas ekanmi aynan nima deganini. Quritilgan narsa ma'nosida lekin bu. Adashmasam. Tugallangan degan ma'noda emas masalan. Yo'q, yo'q. Quritgichmi? Yo'q. Quritqa dedi. Ha, kuydirgan. Qoqi. Qoqi. De. Qoqi. De, de, de. Lekin bekor berdi savolni, shu savolni. Qaysi savolni? Jerky. Shu ma'uragan narsamikin? To'g'ri, inglizchada so'z bor jerk degan. Endi bu jirkanch so'zini qisqartmasa. Shunaqaroq kimgadir qarab aytiladi, haqorat qilib, lekin fe'l ko'rinishda ham kelgan. Yo, mana bitta savol bering. Buni Google qilmanglar. Uzr, mana siz chofordin gapingizni. O'zingiz aytsiz, normalni. Mana sizlar mayli, mana kunduzini o'zi ham hozirgi anu savremenniy yoshlardan deydi, anu open mind, to'g'rimi? Shunaqami? Yo, yoshroq emas ekansiz, men siz undan ham yoshroq siz deb o'ylagandim. 19 deb o'ylamadingiz? 23 deb o'ylagandim. Gap so'zlardan, gap so'zlaringizdan. Odam katta bo'lishi mumkin. Qanaqa mana ingliz tilini o'rganishyapti bolalar, to'g'rimi? Misol uchun hozirda o'tsangiz hamma odamingiz qanaqalar to'lli. Nima qilishyapti? Nima ishlar shulayapti shu yoshlar? Nima qayoqqa qarab ketishyapti? Endi ingliz tili ba'zi instrument sifatida ishlatilyapti. Ingliz tilini biladi va yana yoniga mahoratligi bo'lish kerak-a. O'shunaqa bo'lyapti. Dizaynermi misol uchun, IT-shnikmi? Nu misol uchun chet ellar bilan ishlayotganda-da, men ko'p tanishlarim shunaqa chet eldan zakaz oladi. Yana bir narsa. Ingliz tilini o'rganish jarayonini o'ziga xos bir qanaqadir muhitni belgilab beryapti-da. Ingliz tilini o'rganayotgan odam qanaqadir o'zi tanlamaydi, o'zi bilmaydi ham. Balki ko'pchiligimiz shu narsani hatto o'ylab ko'rmaganmiz. Lekin ingliz o'rganishni boshlaganimizdan keyin biz hozir qaysi kasblar ommalashgan, dunyoda nima bo'yapti, qanaqadir ma'lumotlar olishni boshlaymiz. Chunki mavzu shunaqa, uy ishi shunaqa berilgan, rezing qilishingiz kerak o'tdi, qaysi soha tushuntirilgan. Xohlab-xohlamay ko'proq ma'lumotlar olishni boshlaysiz va mana shu qorishmani ichida miyangiz qanaqadir natija chiqarib beradi. Desam, "Mana menga qiziqar ekansan, bizaga bu yoqdi" degan narsa chiqarib beradi. Va xolanki bu narsa maktabda bo'lish kerak, universitetda bo'lish kerak-da o'zi. Har xil ma'lumotlar okeaniga solib, har xil eksperimentlar qilish. Undan shu narsa ingliz tilida beryapti hozir. Yo, unaqa emasmi? Yo, shunaqa bo'lishi kerak. Yo, boshqacha kulib qo'yadi-da Laziz aka. Boshqacha kulib qo'yadi. Yo, ha, shunaqami dedilar menimcha. Qani? Yo'q, men e'tirozmayman hech qanaqa. Ya'ni siz aytmoqchi bo'tganingiz, ingliz tilini
o'rganish jarayonini o'zi ham bizga nimadir berishi kerak, nimadir beryapti ham. Ingliz tilini o'rganib bo'lgandan keyin uni qatga sarflaysan emas, o'rgan bo'ldi. Mana mana shu eng muhimi. Lekin aziga siz nimaga ingliz tilini o'rganmaganman, bunaqa qilib ketdingiz u? Chunki men tushundim, hozirgi mana imkoniyatlarim, hozir men nimagadir erishdim deb hisoblaydigan bo'lsam, agar ingliz tilim zo'r bo'lganida, men undan ham ko'proq narsaga erishgan bo'lardim. Masalan, biz bu joyga sayohatga chiqadigan bo'lsangiz, siz o'sha shaharga borganingizda bemalol birorta sizni sohangizdan shug'ullanadigan dizayn studiyani topib turib, internetda ularga yozib, men masalan o'sha yerga boraman. Mayli, masalan, oldingizga kirsam, men o'z ishlarimni ko'rsatsam, studiyamiz ishimizni ko'rsatsam, ular bilan gaplashishingiz mumkin edi-da? Kengayishga. Ha, yo'q, mayli kengaymayin. Ular qanaqa ishlayapti u yerda? Ularning sistemasi yo'l qo'ygan, sistemasi qanaqa, nima ishlar qilishyapti? Shularni so'rashingiz mumkin. Menda hozir o'sha til bo'yicha barier borligi uchun men unaqa qila olmayman. Lekin hayotda men misol uchun o'zimdan odamlar bilan chiqishuvchilik bor-da? Men misol uchun yalinmay gaplashib ketaveraman-da? Lekin misol uchun ingliz tilim yomon bo'lgani uchun men o'sha ishni qila olmayapman hozir. Men o'ylayman, hozirgi misol uchun tasnif erishgan narsani karrasiga ko'tarsak bo'lardi, agarda meni ingliz tilim zo'r bo'lganda. Men o'ylayman, ingliz tili nima uchun kerak? Ingliz tili bu skills qo'shimcha sizni o'zingiz aniq ma'lum mutaxassisligingizni karrasiga ko'tarish uchun kerak bo'lgan instrument. Xuddi shaxsiy brendga o'xshab, misol uchun. Shunaqa. Shaxsiy, ha. Ha, iltimos. Shu yerda gapiring. Boshqa chet tillarni o'rgangansiz-ku, to'g'rimi? Bilasiz-ku, misol uchun. Yo'q. Rus, o'zbek. Mana masalan, mana anu rus tilini bilaman. Ingliz tilim juda ham yomon. Rus tilini bilasizmi? U ham undanchalik yaxshi emas. Endi prosta misol uchun men rus tilini yaxshi bilganim uchun ingliz tilini o'rganish baribir qatlagadir tayanib o'rgana olasan-da, misol uchun rus tilini bilsang. Endi masalan, mana menda qat bor narsa, bor narsa. Aksinchada farqi yo'q. Rus mana rus tilida xo'p, mayli, agar men misol uchun biror-bir MDH davlatiga boradigan bo'lsam, rus tilida gapiradigan. U yerda ha, men biror studiyaga kirib turib, ishlarini ko'rsatib, o'zim ishimni ko'rsatib, anaqa qila olaman. Men oldinlari o'ylardim, 2020 yil oldin o'ylardim, misol uchun rus tilini bilish shart nimadir muvaffaqiyatga erishishing uchun deb. O'sha payt shunaqa edi-da. U payt, lekin u payt mana MDH haqiqatdan kommunikatsiya juda kuchli edi. Hozir ancha pasayib ketib qoldi bu narsa. Keyin men yana bitta narsaga tushundim, masalan, chetga chiqib turib, birorta rentkar olib turib, bir 5-6 davlat aylanganingizda siz tushunasiz. Prosta sani faqat ingliz tilini qutqarib qolishini va rus tili umuman qutqarib qolmasligini. Yo, prosta masalan, men o'zimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, rus tilini bilishing rostdan kerak edi degan avlodni oxirgi vakilimanda, misoldan. I men uje rus tilini oxir oqibat o'rganib bo'lib, uje mana shu narsaga moslashib bo'lishim bilan ingliz tilini bumi boshlandi, bu yoqdan rusofobiya boshlandi butun dunyoda. I sizga o'xshash muammo menda ham bor hozir. Mana siz oldingizga hozir bitta bola kelib turib, 18 yoshli bola kelib, masalan, men umrimni yaqin 4 yilligini til o'rganishga sarflamoqchiman. Qaysi tilda o'rganing? Ingliz tilimi, rus tilimi? Siz albatta ingliz tilini deysiz. Ingliz tili. To'g'ri, to'g'ri, bu narsa bor. Chunki o'zim ham umrimni yaqin 4 yilini shunga sarflamoqchiman. Yaqin kelajakni. Mana siz o'rgana olmayman. Endi juda ham nachalni boshlang'ich darajada dos-ku, lekin til o'rganayotganda insonning o'zining hayotiy tajribasi, yoshi desa ham bo'ladi. Nachetans dedi-yu, o'qimishligi rol o'ynaydi. Nega? Mana ko'p aytadigan misolim bor. Ko'p gapiraman shuni. Yolqin Aketoychiyev, dramaturg. Ssenarist, rejissyor, o'shalar ingliz tilida ssenariyli yozardi, hikoyali yozardi. Endi men teshirtirishga emas daje. Prosta o'qib ko'rdi, berardi, shu haqiqat shunaqa zo'r yozilgan, lekin o'qimagan ingliz tili chiqadi. Prosta ular so'zi kuchini biladi. Qaysidir so'z o'zbek tilida ham har xil ma'noda o'xshatish uchun ishlatilishi mumkinligini biladi. Mana misol uchun hammamiz bilamiz, bottleneck siz bilasizmi degan. Biznesda anaqa nima edi, qopqoq deydimi, tomog'i deydimi, nima deydi, rus tilida anaqa deyilardi, gorlishkami nimadir deydi. Ya'ni biznes jarayonni qaysidir qismi, misol uchun agar mahsulot chiqarayotganda har xil bosqichidan o'tsa, birinchi bosqichda 10 ta odam, ikkinchisida 10 ta odam, uchinchisida 3 ta odam, to'rtinchida ham 10 ta bo'lsa, lekin baribir chiqmaydi, 10 ta odam ishlagan kuchi chiqmaydi, chunki uchinchi bosqichda 3 ta odam o'tiribdida. Ular baribir sekinlashtiradi, o'shani bottleneck deydida. I agar shuni 16 yoshli bola yoki mayli 14 yoshli bolaga tushuntirsangiz, bottleneck desa u faqat baklashgan nimamitini tomog'ini o'ylaydida. Siz uni tushundim deysiz. Nimaga bottleneck? Tushundim.
so'zdek nima ma'no yotibdi? To есть bilib olasiz bitta. Ne kulyapsizlar? A tushundim deysiz, a tushundim dedilar-da. Yo'q, aytmoqchi bo'lsizki, agar siz misol uchun shu sohadan xabari bor inson sifatida shu narsani sizga yetilganda nima nazarda tutish kerak ekanligini tezroq anglab olasiz demoqchisiz-da. Ha, tushundim. Aytmoqchi bo'lganim, ozgina ingliz tilini boshlang'ich ozgina biling, 3 oy sarflang. Shu Duolingo deydimi, boshqami? Mayli, xo'p, endi reklama bo'lsa ham aytaman, Englify bizani onlayn o'quv markaz. Aynan o'sha ishni ishlab, vaqti yo'q odamlar uchun qilingan. Darsimiz kechqurun 10 da ham, 11 da ham bordi, 8 da ham bor. Ishdan chiqib charchab uyga borib o'tiradi, oldi bola chaqasi bilan o'rgana oladi bemalol. Chunki nimaga? Oldin ular xolida o'rganishi, yoshi katta-da ularni. Lekin o'rgana olmaydi, chunki hayot o'sha bo'ldi, iloji yo'q, ishdan keyin uyga borish kerak. O'sha uchun ham qilinganda kerak bo'lsa. O'sha shunaqa variant, shunaqa Englify yoki Duolingo'da ozgina ko'taringda, u yog'iga bo'ldi, o'z qiziqqan narsa ingliz tilida ko'rsangiz, shuna ilib ketaverasiz. Lekin 14 yoshli, 15 yoshli bola ilib keta olmaydi, hayotiy tajribasi va background yo'q, ma'lumot jihatdan sizda bor demoqchiman. O'sha ma'noda. Mavzuni o'zini tushunmaydi. O'shanga qiyin til o'rganish. So'z ziyodlikda asosan qo'pol qilib aytganda. Shunaqa. Ha, misol uchun любой mavzu Friends deyik hazırlanan bitti de çoğun olasın. Yani eğer siz hosta tercihmasını bitti de siz aaa neyiz. Şu anda mı? Aaa jerk bana ne mi iken? Bitti de. Aaa bolle tercihme kısayam ne mi kulu ot hama deydi. Çoğumiydi. Hay ot hamas hayati tecrübe yokurulgen ku. Bitti anaki epizod, branch epizodları da. Anaki Chandler terminal pul almıştıradigan joyi butka faqat kattaroq xona bo'ladi. O'sha yerda bitta chiroyli qiz bilan bekinib qoladi, quplanib qoladi. O'sha yerda har xil situatsion hazillar bo'ladi. Uni sirasi tushunmaydi 15-16 yoshli bola. Uni 20 yoshlarini yashab o'tgan bo'ydoqli davri, qiz bilan tanishish, ayolli qanaqa bo'ladi, shuni tushunib o'tgandan keyin ko'ra u buraladi, uni ko'ribdi. I mashi joylari haqiqatan tortib ketadi demoqchiman. Qiziqarli bo'ladi baribir deb. O'sha ma'noda xolos. Mayli, o'rta yosh inqiroz haqida gaplashdik. Endi biz qadriyatlarga qaytsak-da, baribir yana o'sha konservatizm deding, har xil gaplar bor. Voy, nima qilish kerak O'zbekistonda? Ayting, men o'zimga ham qiyin. Nima qilib baxtli yashash uchun deydimi? Siz bunaqa mavzularni ko'p ko'tarasiz Twitterda, misol uchun. Men oxirgi baxt nimada hozir O'zbekiston 24-yilda? Manaqa mana ba'zi qarashlarim oxirgi paytlar juda ham 180 gradusga o'zgarib ketyapti. Ha, i men o'ylayman, misol uchun bizda mana bunaqa narsa bor-ku. Bizda o'zimiz hamma odamda o'zimizdan uzoq narsaga intilish kuchlida, masalan, chunki biz qaysidir Yevropa davlatini o'zimizga etalon qilib ko'rsatganimizda mana bu yerda mana bunaqa deb tashlaymiz-ayu. Lekin men mayli ozmi ko'zmi ko'pmi o'zim yo'q bu yoqqa chiqqanimdan keyin bitta narsani tushundim. Misol uchun O'zbekistonda ham juda ham katta plus taraflari juda ham ko'p. Kuchli taraflari juda ham ko'p. Masalan, Yevropa, Yevrosoyuz, umuman Yevroittifoq boshdan oyog'igacha byurokratiyada siz u yerda hech narsani oson hal qila olmaysiz. Endi to'g'ri idealda siz aytishingiz mumkin, o'zi asli haqiqatdan ham shunaqa qiyin hal qilinishi kerak deyishingiz mumkin, lekin bizanikilar o'rganmagansiz. Misol uchun siz hozir nima qilasiz? Borasiz, anu yagona darchaga borasiz, pasport, prava, balo, battar hamma hujjatingizni bir kunda shunday almashib chiqib ketasiz, to'g'rimi? Bo'ldi. O'shanda ham 1 soat kutib o'zingiz 1 soat kutamanmi deb qo'yasiz-da. Lekin boshqa joylarda unaqa emas. Unchalik tez qila olmaysiz narsa yoki Ko'p joyda, ko'p joyda unaqa emasda. Masalan, mana Yevropa byurokratiya juda ham uzoq hal bo'ladi hamma narsa. Juda uzoq hal bo'ladi hamma narsa. Bizda misol uchun ba'zidagi oddiy bank tizimidagi ishlarimiz bor-ku, biz bunda boramiz-da bozorga QR koddan pul to'lab boramiz yoki nimadan payment o'tkazib boramiz-da qaytib kelamiz, to'g'rimi? Normal davlat unaqa bo'lish kerak emas-da. Lekin sizga agar shunga zapret qo'yadigan bo'lsa, bu nalogdan qochish debdi, lekin siz janjal qilib tashlaysiz. Nimaga bu yengillikka olib tashlayapsizlar deymiz-da. O'shaning uchun menda shunaqa xulosalar tug'ilyapti. Prosta perevod qilishyapsiz, to'g'rimi? Ha. Savdo-sotiq perevod qilamiz, penglikda. Ha. Bu noto'g'ri-yu, o'zim bunday. Misol uchun qora bozor. Qora bozor-u. Qora bozor, to'g'rimi? Lekin shuni olib tashlayman deydigan bo'lsangiz, o'sha xalq to'planib qoladi bu narsaga, to'g'rimi? O'shaning uchun men o'ylayapman, oxirgi paytlar biz o'zimizda ham ko'p narsalar yaxshi. I o'z All right. Yosh krizisi yaxshi ta'sir qildi. Are you talking, dedi? Keyin masalan, yoshlar bor-u, bizdagi yoshlar juda ham kuchli.
Hozirgi ayniqsa. Juda ham kuchli. Juda ham kuchli. Masalan, uchun ko'p davlatlarda yoshlar o'sha ishlashni xohlamayapti. Masalan, yoshlarning o'rtasida ishsizlik juda kuchli, chunki ular shunchaki borib ishlagisi kelmaydi. Masalan, istalgan 18 yoshlimi, 19 yoshlimi, u darrov o'ylaydi, ish topish kerak, qayerda ishlash kerak. O'ziga yoqadigan ish, mayli, hozirgi yoshlar tanlayapti, hech bo'lmasa, o'ziga yoqadigan ish bo'lsa ham ishlayapti, ish o'rganyapti. O'shaning uchun ham bizning potensialimiz, men o'ylayman, O'zbekistonning o'zbeklarning potensiali juda ham kuchli, faqat da, to'g'ri, ba'zi og'alar bunga xalaqit berib turishadi, masalan, o'sha bor korrupsiya yoki nimadirga erkinlik bermaslik asgina xalaqit beradi. Agar o'sha narsani yechib yuborsa, men o'ylayman, bizani progress tezlashib ketadi baribir. Juda ham tezlashib ketadi. Hozir bir daqiqa mangacha telefon qilib yotishibdi-da, mana shu ukamga beringlar kim ekan? Iltimos. O'shanga men qo'shilmayman, yoppasiga masalan, ana bilmadim, men bilmadim. Men oxirgi paytda hech narsani solishtirmay ham qo'ydim. Masalan, bu joyga boradigan bo'lsam, mana qaranglar qanchalik zo'r, mana yo'llarni qaranglar, burchaklarning tozaligini qaranglar, degim kelmayapti mana. Endi kimdir bilmadim, balki hate qilishar bunga. Yo'q, yo'q, hech kim hate qilmaydi, baribir. Yo, bor narsani aytasiz. Ana aytadiku, to'lqinlaringizni tutdim. O'zi aslida. Chunki endi biz shunaqa davrda hamiz. O'zbekiston juda ham chiroyli romantik davrni hoz boshdan kechiryapti-da. Uyg'onish qanaqadir iqtisodiy tarafdan, jamiyat tarafdan i o'zbeklar kim qaytadan kashf qilinyapti-da. Juda bir ajoyib davrda. Masalan, ko'chalarda ruschadagi anaqalar optishanib o'zbekchaga o'tyapti. Oldin faqat ruschada o'zbek anaqani mensimasdan ishlayotgan kompaniyalar o'zbekchaga emas. Yo, mana qarang-da, masalan, mana shu masalada ham, mana Fransiyaga borsangiz, siz ingliz tilida gapirsangiz, ular sizga ingliz tilini bilsa ham fransuz tilida javob qaytarishga harakat qiladi-da. Nimaga? Chunki ular hisoblaydi, biz super derjava bo'lganmiz deb hisoblaydi. Biz butun dunyo ingliz tilini emas, butun dunyo fransuz tilini o'rganish kerak deb hisoblaydi. Yoki siz Gruziyaga borsangiz, siz birorta gruzinni bilmaysiz. Misol uchun gruzin tilini bilmasdan shu Gruziya tug'ilgan odamni bilmaysiz-da. Ularning hammasi rus millatiga oid mansubi ham gruzin tilini biladi. Masalan-da, yoki boshqa davlatga borsangiz, misol uchun-da, ular bizadan ko'ra kuchliroq u narsa. Faqat men ba'zida o'ylayman, bizadagi yetkazib berish juda no'noq. Masalan, bizada nima qiladi? Davlat ham birorta qaror qabul qilmoqchi bo'lsa, misol uchun mana topib tog'dan anu tomdan tarasha tushgandek boshlab yuboradi-da, keyin anu rezonans bo'lib ketib qoladi. Shuni tushuntirish bilishmaydi bizada. Misol uchun o'rtoqlar, hozir mana dunyo mashinaga holatga kelib qoldi, to'g'rimi? Ozgina anaqa qilish kerak. Odamlarda o'sha vatanparvarlik ruhini tug'dirish kerak. Biz 30 yil davomida ma'naviyat, ma'naviyat, ma'naviyat MTRK vashi hamma yoqqa anaqa qilib tashladi. Anu ma'naviyat desa, tananga narsa toshadigan qilib tashladi. Ana endi shuni biz to'g'riroq yo'naltirib, haqiqatan ham vatanparvar yoshlarni yetkazishimiz kerak. Uning uchun yoshlarga nima kerak, misol uchun qanaqa ularga qanaqa ideologiya berish kerak, uni majburlab emas, ularga havas qildirtirib chaqirishtirish kerak-da, qiziqtirib ular o'zi kelish kerak, o'zi yonish kerak o'zi uchun. Turklarni qarang deyishadi-yu, turklar vashiyu vatanparvar, judayam vatanparvarda, judayam vatanparvar, to'g'ri olib borilganda. Oddiy saylovlarni ko'rsangiz ham dahshatu, misol uchun endi o'zingiz muammoni anaqasini olib keldingiz. Nman o'shaning uchun aytyapman ham, misol uchun hozir ba'zi almashtirsam, ba'zi masalalar bor, to'g'ri, misol uchun bilmadim, men juda ham ko'p o'sha Twitterda ham yozganman. Men o'ylayman, bizani o'sha ma'lum darajadagi rahbariyat ma'lum qarashlarni to'g'ri xalqqa tushuntirishi ham bilmaydi-da, singdirishi ham bilmaydi. Oddiy misol, mana oddiy misol, mayli, xo'p, umumiylashtirib gapiramiz, qarang. O'sha oxirgi hafta bo'lgan voqea, mana Ayvosh bilan bo'lgan voqea, to'g'rimi? Endi buni bilmaysizlar-da. Anaq qog'i. O'tdan anaqilar yo'qmisizlar bilan ularning homiyligilar, kesib tashlamaysizlar. Bu yerda kesib tashlashimiz mumkin akalarimda. Yo'q, yomon gapirmang. Maqtab bera olasiz. Mana unda o'zingiz uchun gapirib qo'ya qoling. Matn bor edi menda, shu maqtab aytib bering. Masalan, ya bemalol. Shu yerda aytilyaptiki, katta ehtimol bilan o'sha O'zavtosanoat ular bilan kontrakt tuzgan deydi. Katta ehtimol bilan. Yillik shartnoma bilan. Keyin o'zlaridan videosi chiqdi, mana o'rtada bitta kompaniya bor edi, agentstva, ular bilan tuzilgan, ular men bilan tuzgan. O'shaning uchun men O'zavtosanoatni reklama qilaman dedi-da, o'sha odamni o'zi. Endi qarang, o'sha yerda O'zavtosanoat o'sha blogerga lobbizm qilish uchun mavzuni beryapti. U yerda bu ishi bilan dahshatli O'zbekiston tarixidagi eng katta xatoga yo'l qo'yyapti-da. Ya'ni o'zi u ko'milib bo'luvdi, bo'pti, bu hayot yopildi, hamma narsa tinchidi.
bo'ldi все misol uchunda uni qaytarib razgon oldirib yubordida haligi kun tartibiga qaytarish qaytardi kun tartibiga qaytardi shu yomon narsani kun tartibiga qaytardi shu orqali endi qaytarganda ham shunaqa odamga berdiki u chiqib olib borgan sari battar vaziyatni battarlashtirdi sirpanib breakdance tushib battarlashtirib bordi o'z odamlarni jahli chiqib turgan o'z odamlar uchun moshina judayam qanaqadir nozik mavzu bo'lib turgan edi uni ortiqcha dang'illatib urib yotibdida o'shaning uchun ham mana misol uchun davlat o'sha yerda bilish kerak uzavto sanoatdagi o'sha bilmayman hozir xato bo'lishi mumkin balki ular reklama tuzmagandir ular bilan pul bermagandir agar shunday bo'lsa deb gapiraylik agar shunday qilgan bo'lsa hech kerak edi to'xta balki bu teskari reaksiya berib yuborar undan ko'rasi kelinglar boshqa qanaqadir ijtimoiy roliklar olamiz yoki ijtimoiy reklamalar qilamiza odamlarda qanaqadir boshqacha mehr muhabbat uyg'otsin misol uchun просто честно и mana vatanparvarlik haqida gapiradigan bo'lsak mani o'zim o'sha qadriyatlarni qaytadan yig'yapman и rostdan ham shu bir o'zbek xalqi vatanparvarlik hissi oshib boryapti manda ham markaziy o'rinlarni egallashni boshlayapti endi oldin isyonkor bo'lib qarshi chiqilgan siz aytgandek MTRK televideniya mani bezitib yuborganda vatan tuyg'usi kitoblari yondashuv и mana shu davrimga bir taklifga to'g'ri keldi shu davr taklif oldim Milliy TV'dan boshlovchi bo'lish ijtimoiy siyosiy tok shouga maqtashdi menga telefon qilishdi nima deb kechagina ertaga mani taklif qilishdi shu narsaga shouga undan oldingi hafta ham taklif qilishgandi man borolmagandim borolmay uzoqman bu narsalardan desam bugun ham telefon qilishdi man o'zim ham Milliy TV'da ishlaganman uzoq yillar davomida chaqirishdida keyin aytishdi biza boshqachamiz biza tichrazan boqchiligida qiyamiz biz tok shoumiz hammasidan boshqacha shunaqa bo'ldi siz aytgan anaqa emas deyishdi ha shunaqa birinchidan ularga ham bir rahmat bu loyalnost ko'rsatishdi ya'ni qanaqadir rasmiyatchilikdan siz olib boryapsiz buni har sonini asosiy boshlovchi bo'lib и ular ham yo'l qilib berdi и man ham ozgincha o'sha naglost bo'lib ozgincha kart blansh ham so'radim ya'ni o'sha kesilmasin gaplarim fuqarolik pozitsiyasidan gapiring bemalol gapiring savollarimni bering deb kerak bo'lsa o'sha ijtimoiy tarmoqda biz ochiq mana hozir nima gapira olsak televideniyada ham o'shani gapira olay deb endi bilamiz qaysi mavzularga gapirish kerak emasligini hamma biladi u tushunarli u faqat televideniyada emas u internetda ham gapirilmaydida endi unisi hech kim muhokama qilmayapti uni internetda boshqa joyda gapirilishi mumkin bo'lgan gapni ham televideniyada gapira olay deb o'shanisiga bordim rozi bo'lib o'zim uchun ham chellenj bo'ldi и asosiy maqsaddan bittasi mana shu vatanparvarlik ya'ni Milliy TV'ni ko'p odam ko'radi millionlab va asosan auditoriyasi yoshi katta o'rta yoshlilar va siz aytgan narsa qaysidir yengillik kiritilyaptimi tape tom tarasha tushgandek beriladi o'shanaqa bo'lmasin deb to'g'ri tushuntirilsin deb hozir harakat qilyapmiz-da man o'zim tomonidan ham shuni qilyapman open budjetda gaplashdik man o'zim ham open budjetda hatroq qilib yurardim endi ozgincha bo'lmagan narsa manimcha yana o'sha narsa o'tirib qo'yishdi keyin twitterni o'rgandim mutaxassislar manga yozdi twitterni o'zidan mana bunaqa bunaqa bo'lgan deb izzat aka keldilar vodiy bozor admini ular bilan ham o'zi gaplashdim ko'rsatuvga ham keldilar mavzuni ochdik open budjet o'zi haqiqatdan yaxshi oldinga qo'yilgan qadam ekan u qora bozor paydo bo'lishi lekin oldindan prognoz qilinmagan uni man so'radim nega prognoz qilmagansizlar nega shuni oldindan bilmadinglar yo hozir aytishyaptida hatto shunaqa bo'lgan taqdirda ham bu yaxshi narsa umuman odamlarni shu narsaga intilishi va ovoz berishga bo'layotgan harakati eng главный narsa hozir har bitta fuqaroni ijtimoiy mas'uliyatini oshiradi bizdagi hozir eng kerakli ko'nikmalardan bittasi bu har bir o'zbekistonlik man soliq to'lovchiman deganni anglashi eng zo'r narsadan bittasi shu bo'ladi va open budget mana shu jarayonni ancha tezlashtirib beryapti chunki bu pullarimiz qayerga ketyapti quryapti odamlar tekshirayotgan ekan dasballan qarang sifatini tekshirib javob bermasa qaytadan yangitdan qildirtirayotgan ekan ko'rdizmi telekanalda ishlaganiz darrov sizni ham qarashlaringiz o'zgartiribdi mana shuni man o'zim hazil qilib aytib yurgandim o'zingiz aytib qoldingiz birinchi shuni gaplarni hazil qilma televideniyada ishlab man o'zim fikrlashim o'zgaryapti deb yo'q man ochilibman televideniyada chunki shu davrga to'g'ri kelib qoldida mani o'zimda o'zgarish bo'lyapti konservativlashyapman bu yerdan bu taklifda bir biriga to'g'ri tushdida
tibbiy sug'urta bo'yicha ham hozir yengillik qilinyapti. Tibbiy sohasida ham muammo hal qilmaydi. Uf, uzoq va tizimli muammo. Uzoq va tizimli. Boshqa mavzu haqida gaplashaylik. Lazzak yaxshi ana qilar ekanlar. Tugashatdi. Pul to'l. Yo, yaxshi. Uzr, uzr lekin uzr. Anunda ham boshqa mavzu, keyingi mavzular-ku. Keyingi mavzu. Ya, skip, skip. Yo, endi men o'ylayman, odamlarga ham qiziqdi, dinamichni bo'lsa qiziqdi. To'g'ri, to'g'ri, albatta, albatta. Keyingi mavzu yo'q. Ha, yo'q. Keyingi mavzu yo'q, o'ylab topish kerak uni. Da. Twitterda har xil anaqalarni ko'tarib turasiz, misol uchun o'ziga yarasha qo'llab-quvvatlaydigan auditoriyangiz ham bor. Sizni har doim tanqid, u hammamizda bor. Tanqid, lekin oxirgi payt ancha neutral bo'lib qolganlar. Men o'shani men ham sezdim. Kuzatuvchi, hozir minbar manifestlar uchun ishlatmayaptilar, ko'proq kuzatuvchi sifatida ishlatyaptilar. Tushunishim bo'yicha. Ha, ha, yo'q, bor narsa, ha, bor narsa. Misol uchun men agarda 6 yil oldin yozgan tweetlarimni o'qib qolsam, ba'zida o'tta xurroq, erkinroq bo'lganman masalan-da. O'tirganimiz, tam yeb ichayotganimiz, qo'yib yozib tashardik hamma narsani-da. Hozir unaqa narsalardan tiyilganmiz ancha, bilmayman, balki katta bo'yamizmi yoki balki vot mana mana shu dilemma meni qiynayapti-da, boyagi mavzuga yana qaytamiz-da. Balki jamiyatni bosimi boshlayotgandir. Bu ulg'ayishmi yoki mag'lubiyatni tan olishmi yoki jamiyatni bosimimi? Bu nima period bu? Chunki ulg'ayishga yaxshiroq to'g'riroq keladi. Chunki keyin e'tibor berasizlarmi, ba'zi narsalarga ko'nikish boshlaysiz-da. Ha, ha. Taqdirga tan berish boshlaysiz-da ba'zi masalalarda. Ha, bor, bor. I anu yanda tinch, tinchlik kerak deydi-yu. Xo'p, mayli, men shuni qildim, pozitsiyamni ko'rsatdim. I rasa xet oldim. Bu nima kerak, nimani o'zgartiradi bu narsa degan narsa ham bor-da. Shunaqa, shunaqa. Bo'li neutralroq. Tinch o'tirganim ma'qulku deb. Endi men hamam yosh paytimizda bo'ladi-da, men o'sha isyonkor olg'a katta missiyalar o'shaqa-da. Mani hozirgi kunimdagi ahvolim, mana shu biznesimni anaqa qilay, operatsionkani yurg'izay, ham bitta kontent chiqarish kerak, mavzular bor, yaxshi mavzular, jamiyatga foyda keltirgani ham bor. Oldin reklamni majburiyatlar ularni ham bajaraydi. Shanbaga zo'r emaylab yetib olaydi. Mazza qilib Assassin's Creed o'ynang shanba akşam. Shu-da, hozir mana shu. To'g'ri, qanaqadir oliy g'oya nimadirlar emas-da. Umr o'tishi kerak bo'ldi. PlayStation 5 olganman, o'tiraman. Mana shunaqa komfortga men ham tushyapman, ne qaytib. Endi bu gormonalni anaqadanmi, bilmayman, ichki energiya yetmay qolyapti, yetmay qolyapti. Odam balki charchoqdir. Bu ham bo'lishi mumkin. Endi bu albatta sport bilan shug'ullanish kerak. U ham rol o'ynaydi. Ya'ni o'zi sport va faol bo'lsa, tana ham faol bo'lsa, siz qiladigan xatti-harakatlar, yoqimsiz deydi, yoqimsiz harakatlar sport orqali uni plankasini ko'targaningizdan keyin boshqa yoqimsiz harakatlar o'sha bemalol oddiy narsadek tuyuladi-da, baribir erinmaysiz, hafsala qilas bemalol. Chunki uje undan ham qiyinroqni qilib olgansiz. Ertalab siz 5 km yugurib kelib bo'ldingiz uje. Begoy daroshkada qiyin emas uje. Undan keyin ma'mula tog' emas, dala nima deydi? Hill. Nima deylardi? Tepalik bo'lib ko'rinadi. Qir-adir. Qir-adir. Qiradi. Tepalik. Okey, tepalik. Qir-adir bu tekis joy-ku. Dongalak. Dongalak bo'pti. Okey, xo'p. Shunaqa narsa bormi? Rostdan menda shunaqa o'tyapti bu. Sizda-chi, sizda mana hafsala yo'q dedingiz-ku siz ham hali. Balki menda masalan o'zim uchun qiladigan vazifalarimni qayta ko'rib chiqqandirman. Balki masalan oldinlari men uchun Twitterda qiladigan funksiyam o'zimni ma'lum qarashlarimni yetkazish va shu bilan yashash bo'lgan bo'lsa, hozir men uchun prioritetlar o'zgargan bo'lishi mumkin. Masalan, men boshqa narsalar haqida o'ylashni boshladim, boshqa muhimroq narsalar haqida va qanaqadir mas'uliyat masalasi ham o'zgardi deb o'ylayman-da. Masalan, mening pozitsiyam o'zgargan bo'lishi mumkin va bu normal hot. Yo'q, bu narsa misol uchun mening fuqarolik pozitsiyam o'zgargandan emas. Shunchaki u boshqa narsa qidirib qolar ekansiz-da. Boshqa narsa qidirish. Endi bu yangi bosqich bo'ldi. Hayotning yangi bosqichiga o'tish baribir, mening fikrimcha, shunaqa bo'lsa kerak. Nimaga O'zbekiston hozir o'zgacha davrda yashayapti demoqchi bo'lganim, mana AQShda shunaqa narsa bor-ku, hamma pul yoki davlat baby boomerlarni qo'lida qolib ketgan haligacha. Endi yaqinda maqola chiqdi. Great transfer nimadir nomlashdi. Ya'ni buyuk
o'tkazish deb nomlashyapti bu narsani. Bu baby boomerlar ham o'zini katta-katta pullarini keyingi avlodga meros qilib qoldirib o'tkazayotgani shu kungacha mana millennialni eng ana o'zi rasvo bir pokoleniyadan biri bo'ldi-da. Hali ham yosh bola, katta bo'lsa ham yosh bola, o'yin o'ynab o'tiradi. Puli yo'q. Saving, yig'ib bo'lgan puli yo'q, uy olmagan, mana shunaqa-da, uylanib uylanmagan, mana shunaqalar, millennialar. Boomerlar endi qoldiryapti ularga pullarini. Endi mana farzandlari endi generation X ham bor orada-yu, endi ularga hammasiga xullas. I anaqa ham bo'tgan ekan. Katta-katta milliarderlar, juda katta, ko'plab yosh katta milliarderlar nevaralariga qoldiryapti endi. O'sha ham great transfer bo'tgan ekan, shunaqa narsa. Nimaga bu masalani ko'tardim? O'zbekistonda mana shunaqa yangi pokoleniya hozir chiqayotgan yoshlar to'g'ri baby boomerchalik juda ham katta foizini o'ziga olmaydi, lekin iqtisodiy tarafdan juda ham yaxshigina boylikni katta proporsiyasini o'zida olib qoladigan avlod bo'lib chiqadimikin degan bir qarash bor menda. Shu qanchalik to'g'ri yoki bizda millennialarda qoladimi katta boylik? Ya'ni mana siz man qanchadir ma'noda millennialman. Ya'ni katta-katta brendlar uja asos hisob bo'lindi, u yog'iga bo'lmaydimi demoqchiman-da. O'sha ma'noda chunki mana 2010lardan hozirgacha O'zbekistondagi qaysir sohani umumiy olgan brendlar chiqib bo'ldi. Qurt, ermak bor-da, uja obolindi, misol uchun. Shunga o'xshagan ko'p sohalar obolingan. Sut musaffo misol uchun. Mana shunaqa narsalar. Ularni millennialdan qo'lda qoladimi yoki hozirgi o'sib kelayotgan yoshlar 25 gacha bo'lgan yoshlar ular nima bo'ladi? Ular 25 gacha deb menga qaradingizmi? Qanaqa o'rin tutadi hozir jamiyatda? Nimaga harakat qiladi? Nimaga stavka uladi? Bormi qanday prognoz? Mening fikrimcha anaqa, tipo hozirgi mana o'sayotgan yoshlar bor-ku, ular yangi bizneslar yaratishni boshlashadi deb o'ylayman. O'sha IT, qanaqadir shunga o'xshagan texnologiya sohasida o'zi shunga qarab ham ketyapti. Shunaqa. Nu, men har doim aytadigan gapim, orada bitta katta yo'qotilgan avlod bor. O'sha avlod. Odamman. Ha, o'sha dodachilar avlodi, ularni qo'liga tushib qolmasin. Ya'ni mana o'sha avlod vakili mana o'zi aslida. Qaysi avlod haqida gapiryapsiz? Qaysi avlod? Хорошо. Ну, окей. Вот menimcha shu hozir siz tushundingizmi? Yo, endi yo'qotilgan avlod deganda, men yo'qotilgan avlod bizdan kattaroqlar shekilli. Ну, hammani o'zim tasavvuri bor u holat. Ishi 80-90 dan o'tib kelganlarmi? Shunaqalar. Ya'ni aynan o'sha payti o'sgan, shakllangan odamlar bab bilinib turadi. Baribir bilinib turadi, masalan, lekin ularning ham puli bor. Afsonaga qaraganda, 90-yillarda bitta yahudi, bitta turk bo'lgan ekan, hamma o'rtalariga, "Ey, u yovol qimmatlashib ketadi, u yovol qimmatlashib ketadi" deb ketgan. Ham mana shunaqa tanishi bor, hammaga bitta turk aytgan 96-yilda u yog'in deb. Gapinga kirmagan ading, lekin o't amaqing gapiga kirgan. Na hozir amaqing meni mazaxib yashayapti, ading undan qarz oladi. Mana shunaqa. Deb shunaqami? Hammada shunaqa bo'lgan shekilli 90-yillarda. Men tushunishim bo'yicha kunduz aytayotganki, shu hozirgi misolchi ma'lum avlod bor, hamma narsani ushlab turishga harakat qilayotgan. Agarda ular agarda shu narsa bilmadim, men shunaqa tushundim. Lekin boyiga savolingizga kelib javob beradigan bo'lsam, men o'zim fikrimni hamma narsa tez o'zgarib ketyapti. Hozir mana oddiy misol uchun o'sha iskustveniy intellekt kirib kelgani juda ko'p narsani oyog'ini osmondan qo'yordi-da. Hamma sohalarga kirib ketib qoldi-da. O'shaning uchun men o'ylayman, o'sha kunduz aytganlaridek yangi avlod uchun yangi imkoniyatlar ochilib boraveradi-da. Men hech esimdan chiqmaydi, biz Xivaga borganimda 2017-yili biz bitta kitob qilganman, o'zbegim degan kitob qilingandi. Keyin uni biz chetda bosib kelganmiz tipografiyada. O, esimda, u kitob bilan. O'zbekim degan kitobda o'sha yerda ichan qaladi bir odam bilan suhbatlashgandimda, ichida o'zini mehmonxonasi bor ekan. O'sha aytdi, "Mana ota-bobolarman, men ham hammamiz yog'och o'ymakorlik qilamiz. Birinchi masala, ikkinchi masala kichkina kafelarni terib turib, anaqa har xil uzorlar chiqarishar ekan-da. Hozir shunaqa davrga yetib keldikki, mana shu narsani bizdan ko'ra качественнейроq, bizdan ko'ra sifatliroq, bizdan ko'ra arzonroq Xitoy qilib beryapti uje. Tezroq. Bitta sonra qo'l
shunda hamma yo'lni anaqa qilib beribdi, o'zingizni tushirib beradida, oddiy yog'ochlaringizga yoki kafellaringizga shunaqa rang-barang kesib beradi va xohlagan razmeringizda ter beradida, hammasini avtomat qiladida. U yerda hech qanaqa asos yo'q, ular qilgani qo'lda qilganini yaxshiroq ekanligini isbotlab beradi, chunki har bitta aspekt, har bitta mezon bo'yicha u yutqizib qo'yibdi-da. O'shaning uchun aytdi, vot жалко, что o'ldi hammasi, mana shu narsani hammasi deganida, o'shaning uchun ham men o'yliman, biz qilayotgan ish ham ma'lum vaqt o'tib umuman o'lishi mumkin-da. Anaqada yaqinda bitta serial ko'ryapman, o'sha задача трёх тел деген и физика yo'q deb anaqa qilishyapti-da, shunaq isbotlab boshda. Endi men 2 ta 3 ta seriyasini ko'rdim endigina. O'sha yerda shunaqa ko'rsatib berilganki, hamma narsa oyoq osmondan bo'lib ketgandek. Qancha siz bilmaysiz-da, hozir 5 yildan keyin nima bo'lishini, iskustvenniy intellekt bizning hayotimizga qanchalik kirib kelishini bilmaymiz. O'shaning uchun men o'ylayman, balki masalan, programmistlarni, dasturchilarni yillab yozgan dasturni iskustvenniy intellekt bir minutda yozib berishi mumkin endi. Shunaqa hozirlar ham chiqdi-da. Yoki umaylima. Men shunaqa hayron qo'yaman. Hayron qolishdan charchamayapman-da. Biz chunki men o'tirib xudoshnikka qanaqa ko'ryapman, osmon qanaqa bo'lish kerak, bulut qanaqa bo'lish kerak, yulduzlar qanaqa bo'lish kerak, anu Ibn Sinoni soqol qanaqa bo'lish kerak deb chizdirib o'tirardim-da, misol uchun 6 yil, 7 yil oldin-da. I top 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 teriyapman, misol uchun osmon qora, yulduzlar charaqtirib, charaqlab turibdi, oy yangi chiqqan, oy Ibn Sino boshida sallasi bor, tam oq soqolli deb bitta bosyapsiz. Variantlarni yaratib beryapti-da, yoqqanini tanlayapsiz-da, mana shunga yaqin qilib turgan 2-3 ta variant qilib berdi. Variantlarni soniyalarda chiqarib beryapti-da. I uni siz xudoshnikka ko'rsangiz, xudoshnik unaqa chizib bera olmaydi-da. Qanaqa qanchalik davrga ko'p ishlar dolzarb bo'lmay qoladi, ko'p sohalar, ko'p odamlar ishsiz qolib ketadi. Ha, le qo'rqitasizlar, lekin hozir bizga voy, menda yomon bo'ldi bu narsa. Endi bitta bum bo'ladi. Biz o'rganishimiz kerak. O'rganib olamiz deb. Bunga baba, biz hamma narsaga kirish kerak. Hamma narsaga kirish olamiz. Mana sizlar tasnif maktab serialiga intro qildinglar. Ko'rdim, AI ishlatilganda. Ya'ni sizlar AI bizga qarshi demayapsiz. AI qaytanga mastering qilasizlar. Uni ishlatish bilasizlar, qanaqa ishlatishi. Yo'q, men hamma joyda aytayapman. Misol uchun sun'iy intellekt bizning ishimizni osonroq va qimmatroqqa sotishimizga yordam berdi deyapman. Shunaqa qarash kerak. Ha, faqat ba'zi ishchilarni aktualligini yo'qotib qo'yapti-da u, ya'ni. Doim murojaat qilingan. Lekin o'zi o'zgartiryaptimi professiyasini, moslayaptimi? Moslash kerak. Men hammaga maslahat beryapman. Masalan, xudoshniklarga aytayapman-da, mana sochin bitta bizda ishlagan xudoshnik bir surat chizgan, suratini ko'rib qoldim Instagramda, qaytarib yubordim-da unga. Qanaqa qilib chizding dedim. Sam, da, boshqacha chizdim. Qancha vaqt ketdi bunga deyapti? Shuncha vaqt ketdi. Shuna Midjourney ochdim-da, xuddi shu chizganini top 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 yozdim-da. Bir 15 ta misol oldim-da. Deyarli bir xil o'sha chizgan narsasizlar. Lazzak ham shafqatsizlar, yomon ham. Yaqin misollarni oldim-da, yozdim, tashadim-da. Tashadim, hammasini tashadim-da, qara. Arqon jo'natib o'rgansiz dastlab. Mana shunga 1 daqiqa vaqt sarfladim dedim. Men hozir bunga kirishib o'tirganim yo'q, sandaqa uni izlanganim yo'q, shunchaki test senga nimadir ko'rsatish uchun qilib senga tashlayapman dedim. Rezultat ko'rsang, senikidan bir xil, yaxshi bo'lsa yaxshiki, yomon emas. Endi senga savol dedim. Nima uchun sen mana shu sun'iy intellektdan foydalanib, sen g'oyani yozdirib, keyin uni bergan natijasini ustida ishlamayapsan-da, buni ignore qilib turib, o'zing ishlab o'tiribsan buni ustida deyapman. Sen tushunasanmi, bunda sen raqobatni yutqizib qo'yishingni, bu narsa sen uchun juda ham katta kolossalni imkoniyat ekanligini tushunyapsanmi degan savol berdim. Qayta-qayta berdim, shu bu nastolga xato o'qiganini his qilish uchun. Haligi o'ta qattiq yo'l bilan, keskin yo'l bilan chiqdi-da. Bunday qilish bor kino. Mayli, keyin u tanishlari xudoshning institutga topshirgandek kiromagan va hammasi o'shandan boshlangan. Da, da, da. O'sha Whiplash'dagi ustozisiz. Da. Da, da. Fletcher. Fletcher. Yo, da, da. Bizchi qo'rqityapmiz-da hozir hammani. Xo'p, mana nima qilish kerak? Yo, moslashish kerak AI bilan. Moslashish kerak. Xo'p, boshqa любой soha ham, hamma soha AI bilan bog'liq. Hamma soha menimcha. Hamma soha bilan. Masalan, sizni mana qayerdir og'riyapti, to'g'rimi? Siz terapevt kerak sizga. Bo'ldi, siz yozasiz sun'iy intellektga, u terapevtdan ko'ra sizga yaxshiroq tashxis qo'yib beradi. Analizlaringizni jo'natasiz. Analiz. Ana, aytmoqchiman-ku, misol uchun siz baribir ham terapevtga borsangiz, nima bo'yapti desiz, belim og'riyapti deysiz, to'g'rimi? Keyin sizni u terapevt qaysidir vrachga yo'naltiradi. U ham sizni eshitib
aniq qilib beradi, to'g'rimi? Siz ham o'sha hamma o'zida bo'layotgan hodisalarni aniq va to'g'ri yozib bersangiz, u ham sizga yaxshiroq yozib beradi. Yaxshi, xo'p. Endi menimcha, men boshqa joylarda ham aytdim, kelajakda dolzarbligini yo'qotmaydigan, endi kasb demayman-u, ish bu odamiylik bilan bog'liq ishlar. Suhbat qanaqadir. Podcast. U ham AI deb bo'lishi mumkin podcast. Yo'q. Mana masalan qani bo'ladi. Tomoshabinlar, o'ylashingiz mumkin hozirlar, Xamid kunda DT-chirasam o'tiribdimi deb. Yo'q, biz buni hammasini AI ga bergandik va oxirga prompt yozganmiz erim bilan. 1 soat davomida ko'rgan podcasting sun'iy intellekt tomonidan qilingan. Men ham sun'iy. Okay. Men bitta narsani o'yladim-da, misol uchun aytilik o'zimdan kelib chiqib. Ertaga menga o'xshagan blogerni sun'iy intellekt yaratadi, misol uchun. Videolar qiladi u, Telegram kanal yuritadi, Instagram yuritadi. Har balo qiladi. Nu, birinchidan kimdir prompt yozib o'tiradi unga, baribir, birinchidan. O'zbek tilida qachonki o'zbek tilida AI ochilsa, to'laqonli o'shanda vot. Yo'q, misol uchun ol. Amerikanski deylik, misol uchun. Yuritadi. Birinchidan kimdir prompt yozib o'tirish kerak unga doimiy. U o'zicha yurmaydi u baribir. Ikkinchidan odamga odam qizuvdi. Ko'rishib rasmga tushgisi keladi, tadbirlarga chaqirgisi keladi, misol uchun. Men merch chiqaryapman, mamnaqa sotib olinglar, unaqa qilinglar, bunaqa qilinglar yoki meni his tuyg'ularim qiziq bo'lishi mumkin. Masalan, men Instagramda eng ko'p rasm o'tirgan videolar hammasi qanaqadir his tuyg'ulardan kelib chiqib qilingan videolar. Emotsiya bor. Yo'q, meni emotsiyam uyg'ongan, yo'q, tomoshabinning emotsiyasini uyg'otadi. Ularning emotsiyasini qitiqlagan. Qitiqlagan, ha. Qisqa qilib aytganda, ha, tomoshabinning emotsiyasini qitiqlagan. Bu narsa bilan sun'iy intellekt hali beri kurasha olmaydi, chunki baribir odam bilib turadi-yu sun'iy intellekt. Sun'iy intellekt sizni vaqt sizni o'rningizni egallamaydi, u sizga yordam beradi xolos. Shu narsani tushunish kerak. Ha, bu narsa bor. Masalan, psixolog masalasida ham bilmadim, sun'iy intellekt bosa oladimi psixolog o'rnini, misol uchun. Bu ham qiyin. Chunki bu odamni. O'sha ana filmi borgan sari reallashib boryapti hozir. 13-chi yilda olinganda bu fantastika bo'lganda. Ilmiy fantastik film edi. Hozir uje 2 yildan keyin u haqiqat bo'ladi. Ha. I u yog'iga keyin mana o'zi oila instituti kiradigan joyga kiryotibdi. Hali AI-li taniga ega bo'lgandan keyin vashi kirib ketsa kerak, menimcha xatlaganda. Ano Blade Runner'da ham qiziq bo'ladi-ku, Ryan Gosling. Kim biladi? Kelajak juda bir zamon o'zgarib ketdi, zamon deb qo'ymadingiz-ku o'zingizdan keyin. Shunaqa. Insoniyat bunaqasiga hali hech qachon duch kelmagan-da. Industrializatsiya buni oldida kapeyka ishda, misol uchun odamlar zavodmi, voydot zavodlar kerak emas, biz ishsiz qolib ketamiz deb depressiyaga tushib qolgan-ku. Hozirgi holat bilan solishtirsa, вообще kapeykada u narsa. Ha, endi bor, bu ham bor. Endi mana hozir tomoshabinlar ko'ryaptimizmi, eshityapti yoki? Xo'p, demak, bu shu AI-ga jiddiyroq e'tibor berish, ko'zdan qochirmaslik, doimiy emas, o'zini soha tanlayotdim, o'ziga soha tanlayotdim, nima ishlar qilmoqchimi, shuni AI yordamida, sun'iy intellekt yordamida menga yanada rivojlantira olamanmi deb o'zidan so'rash kerak. Hech bo'lmaganda. Lekin bu texnologik aspektida biz hozir O'zbekistonni o'tish davri, bizda hozir bilmayman qaysi qanaqa qilib fiksatsiya qilish mumkin, lekin bu o'tish davri aniq. Oxirgi 5-6 yildan beri sodir bo'layotgan narsa. Minimum 3 yildan beri. Minimum 3 yildan beri. To'g'ri, orada tam bir qadam orqaga ham bo'ldi. Qadam oldinga, unaqa narsalar ham bo'ldi, lekin hozir yaqin 5 yilda yoki yaqin 10 yilda asosiy kasb bozorini egallaydigan yoshlar nimaga hozir asosan e'tibor berish kerak? Nimani miyasi doim ushlash kerak? Va bu emotsional aspektlar bo'lishi mumkin. Bu ruhiy aspektlari bo'lishi mumkin. Falsafiy narsalar bo'lishi mumkin. O'sha tomondan ham kiraylik, nima eta olamiz hozir? Endi hozir bizlarni javobimiz juda ham umumiy bo'lib ketib qoladi-da. Biz ochib menga ham ko'pchilik yozadi har xil savollar bilan. Chunki tasnif ochganimizdan oldin ham misol doim harakat qilganman o'zimizga kerakli mutaxassislarni o'zimiz yaratish kerak, chunki kadr muammosi doim bor narsa. Siz kerakli kadrni o'zingizga topa olmaysiz bozordan. Hozir shunaqa narsa kuzatilyaptiki, shu narsa yana ham kuchayib ketyapti. Masalan, bizga jurnalist kerak, lekin siz butun boshli o'zi o'quvdan ham jurnalist topa olmaysiz. Bor, yaxshilari bor, lekin ularni o'zini ishi bor, lekin 90% qila olmaydi siz berayotgan narsanida. Yoshlarda misol uchun bitta tendensiya hozir yuz beryapti, ular tezroq va osonroq pul topishni xohlayapti. Hamma narsa hozir va anaqa ko'p. Ko'p.
И шунақа бўлиши хоҳлаяпти у ёшларда. Ўшанинг учун мен жуда ҳам ўша боя айтдим, кўпинча мана шу нарсани мен ўзим ҳис қилганим учун кўпроқ яхшироқ тушунтириб бера олмайман ёшларга, ҳозирги ёшларга ва менда шунақа қараш бўяпдики, улар тушуниш хоҳламайди ва тушунмайди ҳам у нарсани. Чунки ҳам танаси бошқа дард билмас дейди-ю. У мана биз ўзимизнинг муаммоимизни ўзимиз танамизда ўтқизиб бўлганмиз-да. Ular hali o'tkazmagan u narsani, u dardga chalinmagan, u bilmaydi u narsani, ha, gapiryapti-da deb qo'yadi-da. O'shaning uchun ham men xohlagan bo'lardim, agarda siz misol uchun qayta-qayta shu narsaga olib keldingiz, ya'ni nima qilsam xo'p hozir mana meni o'sha podkastimizni juda ham ko'p yoshlar ko'radi, 90% yoshlar ko'radi. Xo'p, nima qilishsin ular deydigan bo'lsangiz, shunaqa savol qo'yadigan bo'lsangiz va javob agar umumiyroq bo'ladigan bo'lsa, birinchi navbatda o'ziga ko'p savol berishni o'rgansin. Juda ham ko'p savol bersin. Kimman? Qayoqqa qarab ketyapman? Menga 1 yildan keyin qayerda bo'laman, 2 yildan keyin qayerda bo'laman? Men nima uchun biror kompaniyaga kerak bo'laman? Nima uchun odamlar menga pul to'lashi kerak va qanday qilib pul to'lash kerak? Qancha pul to'lash kerak degan savollarni qayta-qayta o'ziga berish kerak deb o'ylayman. Keyin o'sha savollarga javob qidirsin. Agar u 4-chi kursni bitirayotgan bo'lsa va menga kimdir pul to'lashga tayyormi degan savolni berganda yo'q degan javob bo'lsa, masalan, unga kimdir chaqirib turib, "Men senga 10 million so'm oylik to'lashga tayyorman" demasa hech kim, demak, u bilan bog'liq muammo boshlanadi, yaqin oradi. Ya'ni u qiynalish boshlaydi. O'shaning uchun ham ko'proq o'ziga savol bersin va albatta bitta yaxshi kasbni yoki bo'lmasa yaxshi o'zi qiziqqan narsani ushlab tur. Umuman farqi yo'q, xoh qassoblik bo'lsin, xoh haydovchilik bo'lsin, farqi yo'q. O'shani yaxshilab kirib, o'sha sohada eng kuchlisi bo'lishga harakat qilsin. Ha, shunaqa. To'g'ri aytasiz. Men yana bir insight bo'ldi o'zimga. Eng ko'p ishlataman bu iborani o'ziga chetdan baho berish imkoniyatlarini. Mana aytasiz, tez pul xolotda, katta pul tez xolotda. Bor shunaqalari ham. Messi, Ronaldoga o'xshagan o'zining sohasida daholari bor. Ha, okay. Lekin chetdan o'zingga baho ber, balki unaqa mastersan. Bu normal. Demak, nima qilishing kerak? Sen ulardan ko'proq ishlashing kerak. Ha, puliga misol uchun qiziqmaysan, nimaga? Chunki kam oylik olsang, senga ko'proq ish berishadi-da, endi bor narsa. Bor narsa. Yoki kam oyligiga rozi bo'lsang, seni misol uchun ko'tarishga ham tayyor, qaysidir joyda. Imom shotda yaxshi anaqa ishlataman-da, bir strategiya. Qaysidir kompaniyami? O'shatdim, mayli oylik ko'proq, yana men shunchaga to'liq, men shunchaga arziyman, davay emasda, ish o'rgan, o'zingni isbotla, xatolar qil, tajriba qil, sen ko'tarilishing mumkin, balki ko'p oylik qo'shmas ustiga. Lekin vaqt keladi, yoki ular o'zi tushunib yetib, rostdan ham, chunki biladi ketib qolishing mumkin. Bu yerda hech qanday odamgarchilik yo'q, hech kim odamgarchilik yo'q, bunaqa joyda. Toza sollar gapiradi, bo'ldi. Bu bola ketib qolmasin hozir. 10 million so'rayotdim, rostdan arziydi. To'g'rimi 6 million berib yurman, lekin 10 millionga arziydi. Hozir ketib qolmasin, 10 million qilib beradi agar qo'rqsa ketib qolishidan. Agar yo'q, 10 million beringman desa, demak ikkita narsa bor. Yoki 10 millionga arzimaysan, ko'rayotdi. Yoki u qadrlamayapti. Qadrlamaydi, tushunib yetmadi, boshqa kompaniyaga o't. Bunaqa mana shu tendensiya bormi shu hozir kompaniyaga junior bo'lib kelib ko'tarilgan sariz bab siz juniordek qarayveradi. Kompaniya o'zgartirgandan keyin u yoqqa men o'sha ancha o'pitniman deb borsangiz, o'tdi o'sha qadringiz balandroq bo'ladi. Shunaqa narsa bor. Bor bu narsa. Bu narsa bor. Masalan, qanaqa ishlatsin shu instrument? Shu shunaqa holatda qaysi o'zini foydasiga qanaqa ishlatadi yoshlar? Qarang, siz o'zingiz ham mana qaysi tomonda tadbirkorsiz-a? Siz oldingizga hozir bir bola kelsa, misol uchun men o'rganmoqchiman, sizlarda o'smoqchiman, nimadir qilmoqchiman va umuman nolman shu yerda yuray deb kelsa, siz uni ishga olasiz-da, ma'lum muddat oylik qilib berasiz. Mayli, ma'lum muddat o'tgandan keyin, siz qo'ldan ish kelgandan keyin 3 million yoki 5 million so'm oylik qilib berasiz. Yo'l kerak, ovqat. Ha. Lekin oradan 1 yil, 2 yil o'tganda ham baribir sizni ong ostingizda u sizga kelgan shogird, shu yerda o'sgan bola bo'lib qolaveradi. Uni qilayotgan ishlari garchi juda ham yaxshi qadrlansa ham boshqa joyda siz uni unchalik qadrlamasligingiz mumkin. Nimaga? Chunki siz xuddi o'zingiz oldingizda o'sganday bo'lib qoladi-da. Unaqa vaqt ketadi sizdan. Bu ketishi ham oddiy holat. O'zbekcha menejment deb o'ylayman. Gapingizni bo'laman. Uzr, bu o'zbekcha fikrlash bo'lishi mumkin. Masalan, birinchidan bir xil odamlar rostdan o'zi egilib keladi boshidan. Endi ma'lum qaysidir odamlar haqida aytmayman. Misol uchun menga ham bo'lardi-da, tipo aka shogirdoni, aka yoningizda ishlaydi yo'q, egilib keladi-da, keyin aybi mana keyinchalik ko'tarilib ketib, kalandimo bo'lib ketadi-da. Ko'tarilib ketib, kalandimo bo'lib o'zini qadrlashni boshlagani noto'g'ri emas.
просто boshida egilib kelgani noto'g'ri. Boshidan aka o'rganaman. Mana qanaqa kelajakni ko'raman, kelajakda mana qanaqa bo'laman. Boshida siz menga o'rgatasiz, kelajakda mana qanaqa bo'ladi demaydi-da. Yaxshi fikr bu ham. Вот. И mana shunaqa narsa haligi цепочка deymiz, zanjir bo'lganda, и ishga oladigan odamlar ham shunaqa qaraydigan bo'lib qo'yganda, chonsmi? Hozir sal erkalatib yorsa boshimga chiqib qoladi menda. Lekin bu o'zbekchilik emas-da. Bu hamma joyda ham bor. Hamma joyda bor. Mana o'sha mashhur serial. Ne, men seriallardan olmayman. Men o'tdi ish qanaqaligini bilmayman-da. Mana Lucha Zvonite Solo. O'tdi ham shu yana Kim Wexley degan anaqasi bor, yurist ayol. O'sha HHM kompaniyasida pastdan ko'tarilgan bo'ladi. Uni jiddiy olishmaydi, baribir pastdan ko'tarilgan. Demak, shu hamma joyda bor. Lekin shaxsan men, masalan, menga oldimga kelgan bolalar boshidan qanaqadir egilmasdan, boshidan takoy delavoy встреча, qanaqadir biznes taklifda murojaat qilsa, mana hozir tajribam yo'q, lekin davay birga o'rganamiz, mana qanaqa desa, men odamni oxirigacha jiddiy qabul qilaman. Masalan, men u odamni o'sishini tasavvur qila olaman. U odam o'sib mendan chiqib ketishini ham tasavvur qila olaman. Chunki men o'zim ham shu narsalardan o'tganman-da i o'sha xo'jayin qanaqadir biznes egalarini o'zi ham shu narsadan o'tgan bo'lishi kerak. Va qo'shimcha ravishda aytaman, mana shu ish kasb bozoriga kirayotganda va oilalarni oshishini xohlaydi, baribir bir narsani tushunish kerak. Agar yoshlik birinchi first job berlar, endi ishga kirayotganlar, sizni oylik maoshingiz har doim ham qanchalik ko'p ishlashingizga bog'liq emas. Undan kelib chiqmaydi, siz qanchalik ko'p mas'uliyat ovoz o'shandan kelib chiqadi. Chunki doim shunaqa, bu qiyin narsa-da, mas'uliyat hamma ham ola olmaydi. Qo'rqadi yoki duhi yetmaydi deydi-yu, bor narsa endi bor. И ba'zi fake it until you make it bolalar ham bor, o'zi qo'ldan kelmasligini bilib ham og'iradi mas'uliyatni, keyin sinadi. И bu kompaniyaga ancha qimmatga tushadi keyin. Unaqa holatlar ham bor. Lekin bilishingiz kerak, menimcha shu mas'uliyat qancha katta mas'uliyat, shunga qarab o'sib boradi oylik. Keyin masalan boya siz aytayotgan narsa, men o'ylayman, tadbirkorni qarashlariga bog'liqda, ya'ni aynan o'sha biznesmen o'zi qanaqa ko'rishi, kimgadir misol uchun kimdir keladi, dimog'da or bo'lib keladi-yu boshidan. Yoqmaydi, ishlay olmayman deb o'ylaydi-da. Ya'ni u ko'p narsani talab qiladi deb hisoblaydi. Ko'pchilikka misol uchun bo'li siniqroq odam yoqadi. Ya'ni u bilan kelish olmayman, ishlay olmayman aytayotgan. O'shaning uchun ham xodim olayotganda yo xodim olayotganda mi borib menejer bilan gaplashayotganda dosmi? Yo, xodim olayotganda. Olayotganda. Xodim olayotganda. Masalan, mana bular aytgandek, kimdir xodim kelib turib, "Men kelajakka ishonaman, zo'rman, mana shuni qila olaman, mana shunaqa. Qarochi, birga ishlaymiz" desa-da, yana bitta odam kelsa-da, mana shu aytganingizni qilishga tayyorman. Qulingiz bo'lay. O'smoqchiman desa, mana shu o'smoqchiman degan odamni olish ehtimoli kattaroq. Mana shu o'zbekcha menejment deb hisoblayman. Men bu narsa butun dunyoda shunaqa. Ha, lekin bu yerda o'sha o'zi biznes tilida ham o'zi bor ekan, bor fenomen bu. Lekin ikkinchi fenomen bor, u unga qarshi ishlaydi. Hozir o'shani ikkalasini hozir bo'lishsam sizlar bilan. Birinchisi bu, ishga otganda doim xo'jayin deydimi, biznes egasi o'zidan kuchsiz odamni ishga oladi boshqarish uchun. Lekin aslida o'ziga teng va kerak bo'lsa sal kuchliroq odamni olish kerak. O'z ustida ham ishlaydi va biznesiga foyda keltiradi deb. Bu narsa to'g'ri, lekin u o'zining ustida ishlay oladigan odam bo'lish kerak. Biznes egasi ham tayyor bo'lish kerak bunga challenge. Biznes bo'lmasligi kerak edi. Ikkinchi tomoni bor, ba'zi xodimlar asir oladi o'zini, biznes egasini asirga oladi. Ya'ni shunaqa tushuncha ham bor ekan. Ya'ni zalojnik qiladi. Ya'ni o'sha bottleneck degan mana o'shani ham aytib o'tdi. Ya'ni biznesi qaysidir bo'g'ini, asosiy muhim bo'g'inini oladi, o'zi bo'ladi o'tta faqat va shu orqali anaqa sabotaj qilishni boshlaydi. Ya'ni "Men buni qilib ber, buni qilib ber, bo'lmasam men" bo'ladi. A siz bilasiz, agar u hozir ketsa biznes to'xtaydi. Shuni to'xtaydi, chunki bo'g'inni o'rniga odam yo'q. Shuning uchun boshidan shunaqa sharoit yaratmaslik kerak-da. Masalan, kompromiss bo'lish kerak har doim. Sizning biznesingiz bitta odamga bog'liq bo'lib qolish kerak emas. Odam o'zgaraverish kerak. Eshitasan, Mayibxon? Bitta odam, uni albatta doim rotatsiya bo'lish kerak. Masalan, siz Mayibxon bilan ishlayapsizmi, uni oldiga unga yordamchi operator qo'yib qo'yishingiz kerak doim. Albatta, albatta, shunaqa. O'shanda Mayibxon yaxshi boshlaydi doim. Menimcha, hamma joyda, menimcha, turmush bo'ladimi, o'rtochilik bo'ladimi, biznes bo'ladimi, kompromiss bo'lish kerak deb o'ylayman. Kompromiss bu har doim ham 50-50 degani emas. Kompromiss o'sishga olib kelmaydi biznesni.
adashmasam shunaqa tushunishim bo'yicha. Kompromiss deganda, misol uchun, nu, qiyin narsa 50-50 emas. Men seni eshitaman, sen meni eshitasan emas. Aynan o'sha qiziqishlarni boyitdilar-ku, bir xil odamlar bunoqa narsa qabul qila olmaydi. Bunoqa narsa qabul qila olmaydigan odam qabul qilmasligi kerak, misol uchun. Ha. Xo'sh, mana shu narsa ham kompromiss-da, menimcha. Mana misol uchun yaqinda Reels ko'rdim, o'sha Tinkov, Alek Tinkov o'zi qaysi menimcha hali bir eskiroq video bo'lsa kerak, chunki endi hozir o'sha o'zgarib qolgan ozgincha ko'rinishlari kasallikdan keyin. Qaysidir intervyu, nimada dokumental film paytdami? Qaysidir ofisda xodim bilan gaplashyapti, uni olib turishdi, endi aytyapti. Mana deyapti. Xodimlar bor deyapti. 9 dan 6 gachami? Agar faqat 6, mana 6:00 da ketadigan bo'lsa, uni ishdan bo'shatish kerak deyapti. Unga qiziq emas ish, unga 6 da ketish qiziq. Mayli bir kun 6 da ket, bir kun mayli voqli ketishing kerak bo'lsa, javob so'ra, lekin boshqa kun ish bordi, ungacha qolgin deb aytdi-da. I izohlarda hate bor. Bu anaqa biznes uni ana kapitalist, kapitalist tiran qilib tashashdi. Endi Tinkov endi oldiro aytgan yoki davr shamolini his qilmasdan aytgan yoki sotsialist hozir qanaqa ishlashini balki oxirigacha bilmasdan aytgan bo'lishi mumkin-ku. Lekin izohlarini ham tushunaman. Tinkovning gapini ham tushunaman-da. I bu yerda Tinkov biroz anaqasi ishdan bo'shatish kerak deb o'rgani, lekin boshqa tomondan xohlagan biznes egasi aynan o'shnaqa kechasi kerak bo'lsa ham mayli deb qoladiganini ga ko'proq e'tibor berib, uni kerak bo'lsa keyinchalik ko'taradi. O'sha qalla ko'tariladi faqat. Shunaqa, shunaqa. I bu shuning uchun xodim sifatida xodimmi, mana har xodimni o'zini tanlovi. 9 da kelib 6 da ket, muammosiz oyligini olasan, no shu bo'ldi. Lekin agar o'smoqchi bo'lsang, unda harakat qil. Ko'proq harakat qil, ha. Menimcha faqat shu bo'lsa kerak deb o'ylamayman. Endi biznes jo'skiroq ekan, baba. Это жёсткий мир, автократия, демократия. Yo, mana shunaqa-da, baba. Baba shu. Sizlarga savolim bor. Boy o'zi teacherga bir hafta oldingi podkastimiz bor-ku, o'shanda shu savolni bermoqchi edim sizga. Sizga birinchi o'rinda bu savol, sizga ham. Mana siz biznes odam emasman dedingiz va biznesga tipo kirib ko'rdim dedingiz. Odamni ichida nima o'zgaradi? Biznesmen va biznesmen emas paytida eng asosiy farq. Men haligacha ham adolatli va rostgo'ylikni saqlab qolganman. Hozirgi kungacha ham qattadir ishlaydi. Endi men anu ko'p gapiradigan odam bo'lganim uchun ko'p gapiramanda, ko'p obrabotka qilaman, ya'ni ishlayman ko'p xodim bilan. Kindalamayman, ishlayman. Mana yaqinda bir xodim bilan shunaqa kesh bo'ldi. Manipulyatsiya har xil ishlatadigan joylarida men aytaman, qara, manipulyatsiya mana bunaqa strategiyam bordi, mana sen meni asir olsan, mana bunaqa qo'ysan va konkret kartadan hammasini yoyib tashan, nima bo'layotganda, kim kimni qatidan orqasiga ham qatiga o'tib nima qilmoqchilik, hammasini tushuntirib berdim-da. Endi oxir uchta yo'li bor dedim. O'zing anaqa qilgin. Sen xohlayotgan shart-sharoit, demokratiya, oylik hammasi bu darajada. Anglify hozir bu yoqda. Biz senga chiqa olmaymiz. Senga chiqsak, hammaga qilib berish kerak. To'g'ri uchun dedim. Yo, pastga tushib ishlagin, yoki mayli onlayn o'tkinda outsourcing anaqa majburiyatlaring kamroq bo'ladi. Yarmini olasan oyligini, boshqa ish qidirib turaver ora dedim. Boshqachasi iloji yo'q. Hammasini ochiq oydin aytdim, bo'lib kelishib oldi. To есть men hozir shunaqa yo'lda turibman-da. To есть aniq o'zim chizuvlarim bor. Men kompromissga bora olmayman. U chizuvlardan mayli deb chegarani keng yoki mayli xob deb ustupki bora olmayman. Shu taklif qiladigan faqat shu. Lekin chestni aytaman. Ya'ni chunki men kuyganman o'tgan partnyordan. De oltin tog'lar strategiyasi bo'yicha ishlanardi oldin. Yosh bolalar birgalik yosh bolalarga oltin tog'lar va'da qilib ketdi deb qo'ylan haydalaring bo'lganda. Ya'ni men qila olmayman bunaqa. Men dangar konkret aytaman. Qara, biz to'g'ri millionnik bo'lib ketishimiz ham mumkin, bo'lmasligimiz mumkin, lekin men harakat qilaman. Men riskim shunda. Sen o'zingni riskini o'zing olasan. Bizga ishonib, mana shu ko'tarilish kampaniyada bizda qolib, jon jahdingni ishlash bu seni o'zingni risking. Sen o'zing tavakkal qilsan, mevasini ham o'zing olasan, balki olmassan. O'zing tanla. Lekin hozir menga javobing kerak. Nima qilay? Bosib ishlaymizmi, ganyat qilaymisan yo tegmaymi senga deb konkret kelishib olaman men hozir. Ne aytmoqchi bo'tganim, o'sha shaxs sifatida masalan, meni biznesmendan nima farqim bor misol uchun? Aytaylik. Men siz tushundim. Bu boshqa narsa haqida deganda savol. Ha, umuman boshqa narsa haqida so'radilar. Men tushundim. Mana siz boyaginda gapirib, boya umuman xodimni ishga olish bo'yicha gapirganingizda men ba'zi narsalarni o'yladim, ko'p gaplaringizga men uncha qo'shilmayman. Menda shunday xulosa tug'ildiki, endi agar xafa bo'lmasangiz aytaman, siz ko'proq hozirgi fikrlaringiz xodim nuqtai nazaridan beryapsiz-da. Kapitalist biznesmen nuqtai nazaridan bermayapsiz. Mana masalan, siz hozir xodim uchun kurashyapsiz va xodimni keladigan odamni ham huquqlari borligi, yamnaqlar. Gandi man, qarachi, hokimlar. Qaysidir ma'noda siz ma'lum muddat oldin shu holatga tushgan bo'lishingiz ham mumkin-da. O'shaning uchun o'sha narsa
narsani ta'sirlari hali sizda bor va siz har safar o'ylaganingizda men o'sha yerda haq edim, meni ham o'zimni ma'lum huquqlarim bor edi va menga ish beruvchi shu huquqlarga, intizomga amal qilish kerak edi degan qarashga egasiz va sizni hozirgi rakursingiz bu xodim tomonda. Endi masalan siz 5 yildagi yoki 10 yildagi keyin hozirgi qilayotgan ishingizni rivojlantirib jamoa olib, uni kattalashtirib, bitta katta ofis olib, unga 2-3 ming dollar arenda ijaraga to'lab va ma'lum summadagi xarajatlarga kirib borganingizda juda ham katta summadagi xodimlarga bo'lgan qarashlaringiz o'zgarishni boshlaydi. Ularga bo'lgan talablaringiz o'zgarishni boshlaydi. Qachonki siz ma'lum narsani qurganingizda, men shuni qurib muvaffaqiyatga olib chiqdim-ku, demak, men qaysidir ma'noda shuni to'g'ri qildim. O'shaning uchun sen hozir bunaqa demaginda, keyin mana shu narsani qilib turaylik va hech qanaqa o'zingga anaqani adyol tortmagin deyishni boshlaysiz. Ya'ni xodimni huquqlarini kamaytirishni boshlaysiz o'z o'rnida. Bu juda ham muhim narsa. Men hozirgacha harakat qilaman, qanaqadir o'rtada subordinatsiya bo'lmasligi, bolalar bilan-da, chunki g'oya uchun kurashish har qanday biznesda asosiy ildiz hisoblanadi. Ya'ni boya aytganlardek, bolalar jamoa pul uchun emas, g'oya uchun ishlashi muhim. Ya'ni agarda siz biznesmen rakursidan olib qarasangiz, xodim nuqtai nazaridan qarasangiz, nima uchun men uchun uni g'oyasi uchun boy degan narsa uchun kurashishim kerak deb o'ylashingiz mumkin. Bu ham to'g'ri. Endi o'shaning uchun ham men o'ylayman sizni hozirgi qarashlaringiz vaqt o'tib o'zgaradi. Savolga javob beradigan bo'lsak, albatta qarama-qarshilik paydo bo'ladi. Juda ham katta qarama-qarshilik bo'ladi. Siz uzoq vaqt kurashasiz, shu uzoq boyiga ichingizdagi bolaga o'xshagan narsa bo'ladi-da. Xodimlarga imkon berish kerak. Ha. I men sizlarga imkon beryapman-ku bolalar deysiz o'zingizda ishlayotgan xodimlarga-da. I qachonki ularga bu narsa umuman ahamiyatsizligi, siz qilayotgan biznesdagi xarajatingiz unga umuman uchun o'zini ko'ngli achimasligini tushunib yetganingizda sizni qarashlaringiz o'zgarishni boshlaydi. Chunki siz biznesni boshlaganingizda mana shu salfetka siz uchun juda ham ahamiyatli bo'lgan va siz bozordan eng arzon va eng sifatsizini sotib olgansiz bolalar uchun yoki mana sochiq olib kelib qo'ygansiz hamma ishlatish uchun. Qachonki siz 2 yil, 3 yildan keyin salfetkani ko'pgina yaxshi olib kelib qo'ysangiz, u bolalar misol uchun yerga suv to'kilib ketsa ham vurratib yechib turib, shuni tashlab, artib turib, pol anaqa tashlab yuborsa, siz o'ylashni boshlaysiz. Albatta, uning uchun puli ketmagan, bu xarajatdan ketyapti. Keyin umumiy majlis qilganingizda aytasiz, baraka topkurlar, bu pul ketyapti bu yerda deyishni boshlaysiz va sizni o'sha ichingizdagi men ikkinchi meningiz uyg'onishni boshlaydida. O'shaning uchun ham o'zgaradi, juda ham katta o'zgaradi. Ya'ni suvqonroq baribir, to'g'rimi? Masalan, oddiy odam bilan muvaffaqiyatli biznesmenning eng katta farqi, xarakteridagi farq suvqonlikdami shunda? Ha, shunga kelib qolasizda. Kelib qolasiz, tushunyapsizmi? Siz hozirginaqa adolat qidirmaysiz. Siz misol uchun adolatli bo'ling ish joyganda. U mana men sizga 100% ishonchim komil, ertaga siz katta biznes boshlab turib qo'lingizda 30 ta, 40 ta, 50 ta inson ishlashni boshlaganda kimdir sizni oldiga kelib turadi, kunduzingni oldiga kelib turib, "Oka, men kurtoyman, yorib tashlanyapti, hammasidan zo'r bo'laman, ishonchim o'zimga baland, davay ishlaymiz" desa, "Ukam, borib ishingni qur" deysiz. Olmaysiz uni. Siz ham shunaqa bo'lasiz. Bu yo'q, men boyiga aytgan mavzuyim misol noto'g'ri tushunibsiz siz. Bu ham noto'g'ri tushungan bo'lasiz savolingizni. Yo'q, boyiga mavzuyim noto'g'ri tushunib. Ha, boyiga aytganlar. O'ziga ishonch deganimda bir xil odamlar silli ish kim oyoq osti bo'lib kelib oldingizga, keyin dimog'i ko'tarilib ketib qolsa qabul qila olmaysiz. U noto'g'ri, to'g'ri. U fikrga qo'shilaman, chunki men hozir siz o'sha gapni gapirganingizdan keyin ba'zi narsalarni o'yladim. Masalan, o'zlari haqiqatdan ham meni oldimga ham meni hurmat qilib, juda ham o'sha kamnom anaqa bo'lib keladida, keyin vaqt o'tganda keyin u tushunadi, shu hamma narsa uni foydasiga ishlamayotgani, qiynalayotganini, keyin o'zi intilib o'zi nimagadir erishishni boshlaganda juda katta tafovut paydo bo'ladi kelgan davrdan ko'ra chiqib ketayotgan davrdada. O'shanda sal noqulaylik tug'iladi, rostdan ham men 100% fikringizga qo'shilaman, anaqam yo'q. Chunki men o'zim bu narsadan ham o'tganman xodim sifatida, juda anaqa qilib xokisor bo'lib kelib, yo'q mayli deganmanda, keyin tushunib qo'yganman u bu biznesda qanaqa pullar aylanishini, menga dengizdan tomchi yetib kelishini, 80% ishni men qilayotganimni. Keyin iya aka desam, iya ukam deganda, o'shaning uchun tushunganman. Boshida borayotganda ham odam o'zini yetkazib berishi, haligi ruschalab aytganda preподнести себя deydiyu, u ham to'g'ri bo'lishi kerak demoqchiman. Siz aytgandek tepadan kelib man zo'rman emas, endi masalan ba'zi bolalar bor, mana bizlar sohamiz, endi sizni sohangizda sal boshqacharoq, albatta biz sohamizda qanaqa bolalar bor, ishlashadi, undan tashqari doimiy man o'zim ruxsat berganman qo'shimcha ish olishga,
chunki men aytaman, misol uchun masalaga shu qanaqadir oylik qilib beradigan bo'lsam, men tushunaman, u narsa yetmasligi mumkin, yoki bo'lmasam har bir odamga ko'p pul bo'lsa yana ham yaxshi, to'g'rimi? Ishxonadagi ishga xalaqit bermasa, bemalol qo'shimcha ish olaveringlar. Shanba yakshanba, пожалуйста, ishxonaga kelib ham qo'shimcha ishlarni qilsa, ya'ni o'sha zakazlarini qilsanglar bo'ladi, faqat bir og'iz aytib qo'yinglar deyman. Ya'ni qanaqadir katta ish olishayotgan bo'lsa, misol uchun aytib qo'yishadi, mana shunaqa ishlar shug'ullanyapman, ertaga hamma joyda chiqib qolishi mumkinlar sekin deyishadi, да, пожалуйста, bemalol deyman. Faqat ishga xalaqit bermasin deyman. O'shaning uchun ham shunaqa taraflari bor. Ha, tushunarli. Yaxshi. Xullas, o'rta yosh inqirozidan boshlab O'zbekiston kelajagiga o'tib, oxiri ishchilar bilan munosabatga ham yetib keldik. Ancha gaplashdik bugun. Sekin xulosalar qilib, intihosiga olib borsak ham bo'ladi menimcha. Albatta. O'sha qasqon va skavorodka qismiga o'tamiz podkastimizni. Demak, xulosa qiladigan bo'lsak, nimalarni tushundik? Nimalarga keldik bugun? Milliy TV deb xulosa qiladigan bo'lmagan, deymi? Yo'q, shunaqa bo'lmagan. 35 endi baribir yil yashagansiz. O'sha hayot tajribani men o'zim uchun so'ramoqchi edim. U insightlar oldim deb ayta olaman. Ayniqsa mana shu o'rta yosh inqirozi bo'yicha hozircha udariyat zarba bermayapti, bir o'tib oldim qanchadir anaqada. No, bu unaqa ham deyilmaydi o'zi. Menimcha buni ham romantizatsiya qo'yganman. Boshqalarga o'xshab, o'zi shu-ku, modni sindromlar, modni kasalliklar ro'yxati bor-ku. Depressiya. Siz ko'p ishlatvorishadi. Men ham balki shunaqa qiyandirman. Lekin to'g'ri tayyor turishim kerak. O'sha 40 larga yaqin, 40 lar atrofida bo'ladi bu. Ungacha o'sha dzenga yetib borish deydimi, nima deydi bilmadim-ku. Qanaqadir bir ruhiy tarafdan men bir stejingga ega bo'lib bir ana shu bo'lmasam men bir qiynalib qolsam kerak deb hozir o'ylab qoldim. Men o'shunaqa o'ylab qoldim. Siz boshqacha kulyapsiz, ujib ana. Yo'q, hamma narsa o'zingizga bo'lgan talablarga bog'liqda. Siz qancha ko'p o'zingizga talab qo'ysangiz, shuncha depressiyaga tushish ehtimolingiz bo'lavoradi-da. Keyin masalan, hamma ana bitta anaqa chiqib ketuvdi-yu. Men Twitterga qo'yuvdim. Lazzakat Hanf degan aka bor, ana biznesmen. Sizlar adashtirishmaydimi familiyani? Yo'q, yo'q. Men adashtiraman. O'zim uchun qaytarib farqlab olganman. Bu Lans Hamidov, u Lans Atxam, u Lans Hamidov. Yo'q, yo'q. Anaqa boshqa masalada adashtirishadi. Bizda 3 ta Lansimiz, 3 talasi ham boshqa bitta ish bilan shug'ullanadi. Bittasi United Softdagi Lans Hanif bor, tasnifda Lansimiz ham bor, i yana bitta bizda hozir Animax degan studiya bor, ham Lans. O'sha hammasi Lans. Bir-birimizga kelib qoladi odamlar. Adashtirib kelib qolishadi. Nu aytmoqchi edim ki, o'shani bitta zo'r gapi, zo'r gap emas, nu uch bitta gap tarqaydi, men qo'ygandim-da. Aytgandiki, u yerdan M faktordagi Hasan Husanlar akalar, Mamasayidovlar, bittalari so'rashyapti, so'rayapti-da. Mana yoshlardan kelgan anaqa savol, mana yoshi masalan 18-20 yoshli bo'ldi. Mana ko'p hayotda ma'nosini yo'qotib qo'ydim, nima qilishni bilmayapman, depressiyadaman degan savol bo'yapti. Shunga nima deysiz? Keyin javob beruvdi Lazat ham. Qanaqa depressiya? Yosh bolada balo bormi depressiya? Kallasiga bitta urib ishlatish kerak. Mana shu narsa juda ham ikki qismga bo'lindi. Men Twitterga qo'ydim-da, nima deysizlar shu narsaga deb qo'ydim. Ikkita frontga ajraldi-da. Kimdirlar aytdi, to'g'ri aytyapti, ishlasin, borsin balo bormi yosh bolaga depressiyaga. Kallasiga bitta urib ishlatish kerak deyapti. Ikkinchisi aytyaptiki, u bola alohida bir individda, uni qarashlari, uni ichki kechimalari, holatlarini hech qachon Lazzat ham bilolmaydi. И o'shaning uchun ham hech unga qo'ymagan, uni ichidagi kechinmalari qanday o'tayotganini aniqlash unga qo'yib qo'yilmagan. O'shaning uchun ham uni tushunish kerak. Men ikkinchi tarafga ko'proq yon bosaman, chunki kakras ertalab shu narsa haqida o'yladim. Mana bitta tanishim bor deb faxrlanib gapirardi-da. Men hech qachon alkogol ichmaganman debdi. Bir ham og'zidan bol tomib gapirardi. Kerigar bilanmi? Yo'q. Hech qachon ichmaganman, bundan keyin ham hech qachon ichmayman. Yana kimdirlar hech qachon mamnaqa, hech qachon depressiyaga tushmaganman, nimadir deydi. Men oxirgi payt mana bu biologiya, neyrobiologiya, qanaqadir bir narsalarni o'zim qiziq, men yosh katta bo'lgan sari odam qiziqurar ekan-da, tana qanaqa ishlash. Tushunmanki, shunchaki odamlar shunaqa tug'iladi. Bir xil odamlar, misol uchun, alkogolga moyilroq bo'lib tug'iladi organizmi. Endi bilmayman, organizmida nima noto'g'ri ishlaydi, lekin shu nima zavisimist deydi-yu, ya'ni giyohvand, alkogol, alkash, narkoman bo'lib qolishga moyil bo'lib tug'iladi. Kimdirlar o'zi to'liq ichidagi o'sha baxt gormonlari, serotoninlar yaxshi ishlaydigan bo'ladi va ularga shart emas bu narsani sun'iy yo'l bilan ko'tarish.
Xuddi shunaqa depressiyada ham просто kimdirlarni organizmi moyil bo'lib tug'iladi-da, serotonin kam bo'ladi. It turib yosh bolaga balo bormi boshiga bitib turish kerak deyish, bu savodsizlik deb o'ylayman shaxsan men. Okay. Bu qo'pol gap-da, chunki mening fikrimcha yo'q. Bir xil siz aytganda yasab oladi. Sal narsaga siqilib anaqa bor Griffin multfilmida Peter Griffin noverid uchib ketadi, yiqilib tushadi. Deb yig'lab yotadi. Sal yiqilib tushgani ham. Shunaqa odamlar ham bor-ku, lekin yo, ba'zi odamlar haqiqatan ham 18 yosh bo'lsa ham, 17 yosh bo'lsa ham juda ham og'ir o'tkazadi ba'zan. Ular siqilishlari, ular qarashlari, masalan, introvert odamlar bor, jamiyat bilan kelisha olmaydi, ozgina narsa o'zi hammani o'ziga yaqin ola olmaydi-da. Juda ham ularning ichki kechirmalari boshqacha bo'lishi mumkin-da. Unga nisbatan haqiqatan ham davay bor sur ishla deyish sal qiyinroq deb o'ylayman men ham. To'g'ri. Olganda boyagi xulosa tariqasida endi biz yoshlar haqida ham ko'p gaplashdik. Endi kimdir o'ziga olar, kimdir olmas. Albatta o'zimizga bo'lgan savollarimiz bo'lishi kerak. Men o'ylayman, shu hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi o'z-o'zini qo'lingizdan. O'z-o'zida. Shuna. O'z-o'zini o'z-o'zi. Davomini bilasan, nimadir qiluvsa-da, nima edi? O'z-o'ziga yetqizsa. Okay, rahmat. Bu Nozik Xarbegilar podkasti edi. Bugun mehmonim sizlar Hamidov bo'ldilar. Chiroyli suhbat bo'ldi. Chiroyli suhbat bo'ldi. Sizga ham, menga ham bir akadek bir maslahatlar berib, nimadir hayot saboqlari bilan ulashdilar. Paniyatga berdi. Paniyatga berdilar. Endi lazzik o'z bilaman, xarakterlarda bor shunaqa, ya'ni bir aqllilik, nimadir ilm tarqatish pozitsiyasiga unaqa o'tmaylar-da, ko'proq performulirovka qilib, shunaqa degan nazar ham bor, nazariya bor deb qo'yadilar. Menda yo'q, menda mana shunaqa narsa bor. Masalan, men hech qachon masalan kunduzigi nimadir o'rgata olmayman-da. U ot tepa tashqariga chiqadi, tfu, padaringga lanat deb. Yo'q, men lekin unaqa qaramayman, men unaqa qaramayman. Yo'q, masalan, men o'zim uchun shunaqa xulosa keldimki, bo'ladigan odam bo'ladi, bo'lmaydigan odam bo'lmaydi. Hayotni o'zi tarbiyalab qo'ydi. O'zini tarbiyalab qo'ydi, bo'ldi. Shunaqa. Yo'q, bu ham yaxshi, lekin yaxshi pozitsiya, to'g'ri. To'g'ri, bor shu narsa. To'g'risida, kimgadir siz masalan, mana, voy, bugun muvaffaqiyatga erishamiz, birgalikda tog'ni talqon qilamiz deysiz-da, bo'lmaydigan odam bo'lsa, million gapirganingiz bilan bo'lmaydi, vsyo. Bo'ladigan odam gapirmasangiz ham bo'ladi. Bo'lmaydigani bo'lmaydi. Mayli. Rahmat. Shu, rahmat katta. Optimistik nuqtada. Ha, yaxshi yakun bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, ehtiyot bo'ling. Rahmat. Yo'q, yaxshi. Bitta rasmga tushib qo'ysak bo'ladimi? Maylimi? Ha, albatta. Avos uchunmi? Ha? Yo'q, estalik uchun. O'zimga, men o'zim uchun. O'yizdimi? Yo'q. Teacher bo'ladigan odam bo'ladi. Sahnaga borsa bo'ladi. Tayyorgarlik ko'rayapman.